ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا إِنَّهُ مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين ثم أما بعد هو سورة النمل 61 الله إن ربي قريب مجيب albatta robbim qarib mujibdir deng bugun yigirma sakkizinchi dekabr ikki ming yigirma uchinchi yil asmoil husna silsilasidan sakson oltinchi dars allohning al qarib ismi haqida o'rganamiz qarib yaqin degani bu lug'atni o'zbek tilida ishlatamiz masalan xususan bir adatlarni zikr qilgan paytda e'tibor bersangiz o'zbek tilida bir gap bor qariyb yuzta qariyb yuz yil deb gapiriladi ya'ni yuzga yaqin degani aynan yuz emas umuman raqam mana shu raqamlarga ko'pincha qo'shilib qariyb degan lug'at ishlatilinadi shuningdek qurbonlik degan so'zni hammamiz bilamiz nima degani qurbonlik bandani ollohga yaqinlashtiradigan ibodat degani ya'na aqrobolar deb gapiramiz ko'pincha yaqin qarindoshlarimiz degani demak lug'at bizga tanish ekan arab tilida aslida qurp so'zi u inson shunday qo'lini cho'zsa yetadigan narsalarga ishlatilinadi shundan arablar qadimda uyda tepasiga osib qo'yadigan bochkasini uyqudan tursa shunday qo'lini cho'zsa yetadigan darajada yaqinlikka osib qo'ygan bochkani suv idishini qiyrba deb nomlagan qo'lini cho'zsam yetadigan darajada yaqinda turgan idish degani ya'ni qilich qinini ham qirob deb nomlaydi qo'l cho'zganda yetadiku endi yaqinlik uch xil bo'ladi birinchisi makon yaqinligi hozir mana shu aytganimizdek qo'l cho'zsangiz yetadigan narsalarga ishlatiladi keyingisi ikkinchisi zamon yaqinligi ya'ni masalan olloh qur'onda qiyomat soati qariybdur deydi ya'ni yaqin qoldi degani iqtarobati saa qiyomat yaqinlashdi degani hammasi shunga zamon yaqinlashishiga dalolat uchinchi yaqinlashish manzilat yaqinligi masalan bir odamga siz, siz. Buladık, bu meni yaqinim deysiz o'zi uzoqda bo'ladi kerak bo'lsa maqsad uni manzilati menda yaqin degani shunda mana ollohni huzurida muqarrab bandalari bor farishtalar mo'minlar ichidan ham muqarrabbinlar bor ular manzilati yaqin degani shundan arab tilida podshohni yonida yuradigan unga yaqin vazirni qurbon deb nomlanadi endi ollohni qarib deganda biz u zamon yoki makon jihatidan qarib degani emas olloh arshda olloh ilmi bilan nusrati bilan qarib yordami bilan qarib ya'ni shuning uchun ham uni qaribligini ikki xil ko'rinishda tushuntiradi ulamolar birinchisi umumiy qaribligi bor bu ilmi bilan q'aribligi ya'ni har qanday odamga olloh qarib yaqin qur'onda aytgan biz insonga qon tomiridan yaqinmiz degan hammaga bu bitta insonga ham emas hamma narsaga ollohni botin ismini tafsirida ham yani bu narsalarni gapirdik botinki olloh shu darajada botinki undan yaqin narsa yo'q bizni ichimizda botinimizdanda bizga yaqin bir fikr bizni qon tomirimizda aylanishdan avval ollohga yaqin ana shu ilmi bilan yaqinligi bu hammaga ikkinchi yaqinligi bor xos yaqinlik u nusrati bilan yaqinligi javobi bilan yaqinligi bu mo'min bandalarga bu ham har xil darajalarga bo'linadi mo'min bandani iymoni darajasiga qarab allohni unga yaqinligi ya'ni nusrati va duo qilsa ijobati yaqinligi har xil darajalarga bo'linaveradi mana shunda olloh agar bandalarim sizdan men haqimda so'rashsa men yaqinman deydi duo qiluvchi duo qilganda ijobat qilaman demak alloh jalla o'zi arshda oliy ammo oliyligida ilmi bilan nusrati bilan bizga qarib yaqin bu ollohga xos xususiyat maxluqotlar uzoq bo'lsa yaqin bo'la olmaydi yaqin bo'lsa uzoq bo'lolmaydi olloh jalla qaribligida oliy deyiladi ya'ni ham u oliyda yuqorida ham o'zi qarib bizga ulamolar tariflariga qarasak hattobi rahmaulloh aytadilar qarib avlo haloyiqqa ilmi bilan qarib keyin unga duo qilganlarga ijobati bilan qarib deganlar mana qarang shu yuqorida aytgan ikki xil qaribligini tushuntiryapti umumiy ilmi bilan qaribligi bor xos ijobat bilan qaribligi bor haimi rahmatulloh aytadilar qarib shunday zotki u bilan bandasini o'rtasida masofa yo'q degani uning duolarini eshitadi unga uning holati maxfiy emas demak olloh bilan bandani o'rtasida masofa yo'q qayergadir borib kelishing shart emas ollohga murojaat qilishing uchun u bilan seni o'rtangda masofa yo'q deyapti albatta bu zoti bilan degani emas allohni zoti yana aytyapmiz arshda lekin mana shu ilmi bilan eshitishi bilan va nusrati bilan o'rtada masofa yo'q shunday duo qilsang işte eshitadi holating unga hech ham maxfiy emas ibn qoyim ibqo shularga qo'shimcha qilib aytadilarki ollohni ijobat bilan yaqinligi ham har xil ko'rinishda bo'ladi masalan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam banda robbisiga eng aqrab ya'ni yaqin holati sajda qilgan holati deganlar qarang tik <türük>, turib duo qilsak ham aslida olloh dedi men yaqinman işte eshitaman ijobat qilaman dedi lekin endi sajda qilib duo qilsak aqrob undan ham qariyb bo'larekan alloha yoki biz allohga ko'ryapsizmi o'zi olloh qariyb qaribligidan ham aqrob bo'lishi mumkin ekan ya'ni yaqinroq sajda holati eng yaqin holat ekan bandani alloh Allah taologa g'ariblik darajalari har xil bo'ladi shuning uchun ham hadis qusiyda aytilgan Man shibran, minhu ziraan, minhu baan. kim menga bir qarich yaqinlashsa men unga bir ziro yaqinlashaman kim menga bir ziro yaqinlashsa men unga bir quloch yaqinlashaman degan kim menga yurib kelsa men unga yugurib boraman degan ko'ryapsizmi bir qarich bir ziro yoki bir quloch odam yaqinligiga qarab ollohni ham unga yaqinligi ko'payib kamayib boraverarekan ilar ollohni qaribligi masalasida ikki toifa adashib ketdi birinchi toifa sufiylar g'ulu ahli toifalari xuluiylar deb nomlanadi ular ya'ni iloh maxluqni ichiga kirib ketdi deydiganlar ular allohni qaribligini shu de darajada noto'g'ri tushunadiki masalan yuqorida oyatlarda biz qon tomirdan ham insonga yaqin deyildiku ularni xayoli shundan demak olloh meni ichimda degan narsaga fikr ketib qoladi keyin anal haq de men o'sha haqda allohman deydi nimaga desa qur'onda aytganki biz qon tomirdan ham yaxshi meni ichimda olloh deydi bu g'ulu ahli bu nasorolik aqidasi mana shundan kelib chiqqan masih alayhissalomni ichida olloh bor deyishgan ular ollohni qaribligi degani bizni ichimizga kirib oldi degani emas bu tushuntirdikku qanaqa ilmi bilan nusrati bilan qaribligi bu xato fikr bu kufr bu ikkinchi toifa ana shu fikrdan qochaman <laughs> deb ollohni qaribligini bir yo'la o'zi inkor qilib yuborgan g'arib emas ilmi bilan ham urati bilan ham o'zi qarib emas bu jahmiylar toifalari ollohni asmo sifatlarini inkor qilib qilibyuborihadi o'zlaricha ollohni poklayapmiz degan davo bilan ammo ahlia jamoa bo'lsa mana shu ikki toifaning o'rtasida boshqa masalalardagi kabi ular aytishadiki olloh zoti bilan arshni ustida xohlagan paytda zoti bilan ham yaqinlashishi mumkin masalan dunyoga tunning oxirgi uchdan ah, bir qismi qolgan paytda olloh dunyo osmoniga tushadi qiyomat kunida alloh taolo keladi bandalar bilan hisob qilgani olloh arshda turgan holda yaqinlashadi ammo bu maxluqni ichiga kirib ketdi bilan aralashdi degani emas bayinun aalq deyiladi shuning uchun haloiqidan olloh boyin ya'ni alohida ularni ichiga kirib ketgan emas va ilmi bilan hamma vaqt hamma zamon makonda alloh azi jalla bor va nusrati bilan mo'minlarga hamma mo'minni oldida olloh ana shunday deb bularda jamlanadi endi bu ism qayerdan isbot qilindi alloh taologa qur'onda qayerda keldi qur'onda uch o'rinda ollohni qaribligi zikr qilingan birinchisi baqara surasining bir yuz sakson oltinchi oyatida keladi olloh aytadiia agar bandalarim sizdan men haqimda so'rashsa men qariybdirman duo qiluvchi menga duo qilgan paytda ijobat qilaman deydi shu oyatning sababini uzlida zaif rivoyat bo'lsada zikr qilinadi sahobalar so'rashgan ekan ya rasululloh ya rasululloh robbimiz qariyb yaqinmiki unga munojot qilsak bayit uzoqmiki unga nido qilsak munojot degani yonizda o'tirgan odam bilan pichirlashib gaplashishngiz degani ana shunga munojot deyiladi nido bo'lsa uzoqda turgan odamga qichqirish baqirib inson robbisiga duo qiladiku sahobalar mana shunda aytishyaptiki robbimizni şey yaqin his qilaylikmi unga shivirlab gapirib yoki <yöker>, robbimizni uzoqda deb his qilib baqirib duo qilaylikmi qanaqa qilaylik munojotmi munodotmi mana shunda yuqoridagi oyat tushgan bandalarim sizdan men haqimda so'rashsa men qariyb yaqinman degan duo qiluvchi duo qilsa ijobat qilaman demak nima qilish kerak ekan munojotmi munodotmi munojot qilish kerak ekan munodot emas ya'ni qichqirish kış emas shivirlab alloh taologa duo qilish kerak shuning uchun alloh qur'onda aytgan uduu robbikum tazarru robbinglarga tazarru bilan ya'ni yalvorish bilan va xufyona duo qilinglar degan aro surasini ellik beshinchi oyatida shuningdek yana aro surasining ikki yuz beshinchi oyatida keladi zikrda hamrobbingni nafsingda tazarru bilan xufyona va jahriy qilmasdan so'zingni zikr qil degan yani. zakariya alayhissalomn sifatlarida maryam surasida tafsirida aytdik iro robbisiga xafiy nido qildi degan yani. nido deganda de, o'ylamang muniodot haligi baqirdi uzoqdi yo'q mana xofiy nido qildi deyapti pichirlab duo qilganlar nimaga robbimizga bunaqangi pichirlab duo qilishimiz kerak baqirib emas sizga misol keltiraman buni tushunishingiz uchun bir odam yoningizda o'tirgan paytda baqirib gapirsangiz u odam nima deydi karmmiman senga deydi birinchi aytaydigan gap yoki nima men senga qo'shninikida o'tiribmanmi deydi oldingda o'tiribmanku buncha baqirasan deydi yoki sizni o'zizga aytadi karmiza nima balo bunchaga baqirasan deydi vollahi masula ala demak yaqiningizda turgan odamga qarab qichqirishingiz odobsizlikmi uni kar o'ylayapsizmi yoki uzoqda deb o'ylayapsizmi eshitmaydi deysizmi nima bo'lsa ham odobsizlik baqirma deydi endi yaqininizdagi insondanda sizga ilmi bilan ijobati bilan yaqin bo'lgan zotga qichqirish nega kerak eshitadi u shibirlasangiz i̇şte ham pichirlasangiz ham baqirsangiz ham bir işte xil eshitadi yoningizdasizni bilib turibdi u oysha onamiz aytganlarku havla haqida rasulullohga eridan shikoyat qilib kelgan paytda uyni burchagida o'tirardi men eshitmasdim işte u nima deayotganligini lekin alloh azu vajala yetti osmonni ustidan turib işte, eshitdi deganlar chunki u qariyb ana shunday shuning uchun yana bir rivoyatda keladi abu muso ashari aytganlar biz nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan yurgan edik safarda har qachon bir vodiyni ustiga chiqsak tahlil aytardik ya'ni la ilaha illalloh deb va tasbih aytardik baqirib ovozlarimiz ko'tarilib ketar edi shunda rasululloh sollollohu alayhi vasallam aytganlar ya ey odamlar o'zinglarga rahm qilinglar sizlar kar g'oyib zotga duo qilayotganinglar yo'q u sizlar bilan eshitib turuvchi yaqin deganlar yana bir oyatda keladi sizlar duo qilayotgan zotinglar sizlarni biringlarga tuyasining bo'ynidan da yaqin deganlar ya'ni sahobalar tepaliklarda baqirib takbir aytib yoki tasbih aytib yurishibdi o'zlarini qiynashyapti safarda qiynab jangdan ketayotgan yoki borayotgan holat yana ana shunda rasululloh aytayaptilar o'zinglarni qiynamanglar baqirib ollohga eshittirish shart emas bunaqa baqirib o'zingga o'zing rahm qil sen duo qilayotgan zoting karmas sen duo qilayotgan zoting g'oyib emas Sâmi qarip, siz bilan u eshityapti yaqin yoki senga o'sha minib yurgan tuya borku inson tuya minganda eng uni tumshug'ini tagida turgan narsa nima burunini tagidagi narsa tuyasini bo'yni rasululloh aytyaptilarki o'sha tuyani bo'yindanda senga yaqin olloh baqirishga hojat yo'q deganlar demak ollohni yaqinizda his qilish hissini beradi bu ism sizga ollohni qaribligi ikkinchisi hud surasining oltmish birinchi oyatida keladi samud qavmiga solih alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganligi zikr qilinadi u kishi qavmini istig'forga tavbaga chaqiradilarda keyin aytadilar inna robbi qaribu mujib albatta ya robbim qariyb yaqindir va mujib ijobat qiluvchidir deydilar mana bu yerda qariyb mujib bilan keldi nima uchun chunki ko'p narsalar bor sizga qarib yonigizda turibdi lekin mujib bo'lmaydi javob olmaydi masalan o'liklarga borib qabrga borib duo qilayotgan odamlar qarang qabrni ustiga yotib olib bag'rini berib duo qiladi qarib qabrdagi odam unga haqiqatdan ham lekin mujib emas butni tagiga yotib olib duo qilayotgan odamlar xochni tagiga yotib olib duo qilayotgan odamlar sigir tagiga yotib olib duo qilayotgan odamlar qarib unga lekin mujib emas ular senga javob qilolmaydi robbimiz demak ham qarib ham mujib uchinchisi saba surasining elliginchi oyatida keladi ayting agar men zalolatga ketgan ki adashgan bo'lsam o'zim nafsimga adashganman agar hidoyatlangan bo'lsam menga robbim vahiy qilgan narsa bilan hidoyatlanganman albatta u samiy qaribdur robbim eshituvchi işte ya'ni va qarib turgan. ya'ni hamma zamonda botil ahli haq ahlini adashganga chiqaradi adashganlar deb gapiradi Dang'illat musiqalar bilan ana shunda alloh rasuliga buyuryaptiki ayting o'shalarga adashsam kimga ziyon o'zimgami o'zim nafsimga adashganman sizlarga nima agar hidoyatlangan bo'lsam robbim menga vahiy qilgan narsadan hidoyatlanganman o'zimcha hidoyatlanib qoldim demayman ular shunday deydida o'zingcha o'zingcha deydi de de faqat o'zimcha emas robbim bildirgan bilan hidoyatlanganman u samiun qorib eshituvchi işte qaribdir ya'ni olloh eshitib turibdiku hozir bir odam olloh nomidan gapirsa olloh uni eshitib turibdi olloh nimaga unga agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsa boshiga bir balo jo'natmayapti halok qilmayapti uni olloh qaribku yaqinimizdaku bilib turibdi kim nima ki, qilayotganligini degan ma'noda samiyon qariyb deganlar ya'ni yuqorida aytganimizdek ba'zan siz bir odam yaqinda turasiz lekin u sizni eshitmaydi kar olloh unday emas samiy qariyb eshitadigan qarib undan i̇şte boshqa yana allohni qaribligiga dalat qiladigan sifatlar ham kelgan qur'onda masalan ikkita o'rinda aqrob sifati keladi aqrob eng yaqin degani qof surasida biz insonga qon tomiridan de yaqinmiz deydi shundayki voqea surasida inson o'layotgan paytda atrofida yaqinlar yaqinlari uni qurshab turadiku o'sha yaqinlaridanda olloh yaqin ekanligini ilay, aytib biz o'sha o'layotgan odamga sizlardan ko'ra yaqin turibmiz lekin sizlar ko'rmaysizlar deydi yaqinlarizdanda yaqin turibdi o'sha o'layotgan paytingizda sizda olloh faqat bir savol tug'iladi nima uchun shu ikkita oyatda ham olloh o'zini yaqinligini zikr qilar ekan eng yaqin deb ya'ni nahnu deb keltiradi biz unga qon tomiridanda yaqinmiz va biz sizlardanda unga yaqinmiz deb ikkalasida ham biz biz deb keltiradi ko'plik tarzida chunki bu ikki holatda ham olloh az jallani farishtalari bor insonni yonida masalan hozir biz e, yolg'iz emasmiz yonimizda farishtalar bor nomma amalni yozadigan farishtalar hibs qiladigan farishtalar va xuddi shunday o'layotgan odam ham unga atrofidagi yaqinlardan ko'ra o'lim farishtalari uni ruhini olib ketadigan farishtalar yaqin turibdi ular olloh nomi bilan ish qiladi buyrug'i bilan shuning uchun olloh ularni biz deb gapiradi biz bizning elchilarimiz bizning xizmatkorlarimiz yani, deganida bu endi allohni bunday yaqinligini haqiqiy ma'noda tushunishimiz ham mumkin ya'ni allohni oldida biz sag'irmiz judayam kichkinamiz nisbatlaydigan darajada ham emas ya'ni bilamizki bir tabiatdan misolga qarasak ollohni o'xshatish uchun emas misol tushunish uchun bir narsa qanday kichkina bo'lsa uni oldida bir katta narsa tursa u katta narsa hamma vaqt unga yaqin masalan bir chumoli o'rmalib ketyapti oyog'izni tagida u qancha uzoqlashishga harakat qilmasin siz baribir unga yaqinsiz u oyog'ini qo'lga olib yugurib ketayotgan paytida ham siz bitta qadam tashlasangiz unga yaqinlashib qolaverasiz endi bu kichkina maxluq bilan katta maxluqni taqqoslagandagi holat katta maxluq kichkina maxluqqa u kichkina maxluq qancha uzoqlashaman desa ham yaqin bo'lib turaverar ekan kaftizga bitta chumolini olsangiz masalan chumoli oyog'ini qo'lga olib yugurgan taqdirda ham sizdan uzoqlash olmaydi baribir sizni qo'lingizi ustida yuguryapti endi bu hali nisbiy deyapman bizni e, maxluqlarimiz o'rtasida ya'ni biz bilan chumolilar ikkalamiz ham mahluq nisbiy kattalik kichkinalik allohni kattaligi buyukligini tasavvur qilib bo'lmaydi inson uni oldida hech narsa emas shuning <laughs> uchun ambn nabbos roziyallohu anhuh aytganlar yetti osmon ollohni qo'lida sizlarni biringlarni qo'lidagi hardal donichalik ham emas deganlar endi ana shu e'tibordan biz qayerga qochsak ham yer kiramizmi osmonga chiqamizmi ollohni qo'lidamiz ana shu e'tibordan olloh hamma joyda bizga yaqin chumoli qayerga qochsak ham kaftimizdaku vaiasa ala alloh az qo'lida biz bundanda yaqinmiz ana yani shu e'tibordan ham allohga aqrob degan sifat ishlatilinyapti biz insonga qon tomiridanda yaqinmiz biz unga atrofdagilardan da de yaqinmiz degan umuman olganda de biz o'zi ollohni bu sifatlarini o'zimizni zamakan nazariyalarimizga tushir olmaymiz shuni biling ya'ni biz zamon makon ichida yashaymiz qariblik baidlik ya'ni yaqinlik va uzoqlik zamakan nazariyasiga bog'liq bu ammo alloh azi jalla zamakandan oliy zot zamondan ham makondan ham zamondan ham makondan ham oldin bo'lgan zot u bizni bu fizik qonunlarimiz ollohni huzurida ishlamaydi chunki olloh bu fizik qonunlarni yaratgan o'zi shuning uchun aytyapmiz u arshda turib arshda turib dunyo osmoniga tushadi va u arshda turib bizga qon da yaqin bugun fizikada ikki xil bo'limga bo'lib o'rganiladi fizikani birinchisi odatiy fizika ikkinchisi kvant fizikasi bu bu fizikada ishlagan qonunlar kvant fizikasida ishlamaydi fizikada shunday bo'limlar borku endi bitta fizika qonunlarni qarang bo'limi bo'lar ekan birida ishlagan qonun boshqasida ishlamaydi ishlamaydibizni umuman bu olamimizda ishlagan zamon makon qurbi baytligi yaqin uzoqligi ollohni huzurida bu ishlamaydi bu bular hammasi tushunishimiz uchun çün, misol tepadagi gaplarai yani. endi bo'zimning ta'siriga kiramiz borig'da ollohni qaribligini qanday ko'ramiz birinchidan borliqda hamma narsa tartib intizom bilan boshqarilayotganida ko'ramiz olloh aytadi bir barg tushmaydiki illo olloh uni bilib turadi deydi demak o'sha bargga ham olloh yaqin ekan bizdanda uni tushishligida bilib turibdi olloh butun borliq ana shunday tartib intizom bilan hammasi kerakli vaqtda ishini qilayotgani yaqin bir zot ularni yani boshqarib turganligiga dalil agar yaqin bo'lmasa bunaqangi boshqarilmasdi ana shundan olloh azivajaa osmondagi nujumlar yulduzlarga qanday yaqin bo'lsa yer tagidagi o'rmalib yurgan chumoliga mana shunday yaqin u tepadaligi bu, bu pastdaligi uni ollohni tadbiridan uzoqlashtirib qo'ymaydi olloh ilmi bilan hamma narsaga yaqin borligdi dalil yaqinligiga aytyapmiz bularni yani. boshqarayotganligi agar uzoq bo'lsa boshqaruv uzilib qolishi kerak buni tushunish uchun bir misol mana uyingizda masalan wifi bor o'sha ga qancha yaqin bo'lsangiz shuncha yaxshi ishlaydi qancha uzoqlashsangiz shuncha borgan sari to'lqin kuchikayib kamayib ishlamay qoladi <laughs> <laughs> oxiri endi ollohni qonuni buyruqlari butun borliqqa yetib turibdimi deyapman yer tagidagi chumoliga yulduziga yetgan bo'lsa qanaqa xuddi shunday yertagigi chumoliga ham yetib boryapti sidratul muntahoga qanday ollohni qonuni yetib borayotgan bo'lsa yerdagi daraxtlarni bargiga ham xuddi shunday ollohni qonuni yetib kelyapti ana shu dalilki olloh hamma narsaga bir xil qarib ilmi bilan ikkinchidan olloh ba'zi maxluqlarini ba'zisidan ko'ra muqarrab qilgan o'ziga yaqin qilgan ya'ni ana shundan ham ollohni qaribligini tushunasiz masalan arsh allohga mahluqlar ichida eng yaqini undan keyin uni ko'tarib turgan maloyikalar muqarrabin maloyikalar bor suning <malaiketul> uchun ham malaykatul muqarrabin deb olloh qur'onda keltirgan olloh yaqin qilib qo'ygan malaikalar degani va boshqa mahluqlarni ichida ham olloh muqarrab qilib qo'yganlari bor shaytonlarni masalan o'zidan haytagan olloh la'nati deymiz shaytonlarni nima degani la'nat allohni rahmatidan uzoq qilingan maxluqlar degani shuning uchun ham osmonga chiqsa ular haydalinadi endi insonda qanday ko'ramiz allohning qaribligini birinchidan alloh insonni boshqa maxluqlardan farqliroq o'ziga qarib maxluq qildi yaratishda işte, uni olloh o'zini qo'li bilan yaratdi bundanda qariblik bormi olloh jalla insonni boshqa maxluqlardan farqliroq o'z qo'li bilan yaratgan buni tafsir darslarida biz aytdik ma'nosini shu asmo s ham o'tdik inson evolyutsiyadan paydo bo'lmagan masalan baliqlar kaltakkisakga aylangani tumsoqqa aylangani mumkindir bu evolyutsiya yoki revolyutsiya ammo inson xos yaratilingan maxluq u maymundan yoki boshqa narsadan evolyutsiya bilan paydo bo'lgan emas darvin nazariasida aytayotgandek insonni olloh o'z quli bilan yaratgan allohga yaqinligidan bu maxluq shuning uchun ham olloh uni o'ziga eng yaqin jannatga qo'ygan va unga malokalar hatto muqarrabin malokalarni ham sajda qildirgan bundan ortiq qaribligi bo'ladimi shuning uchun o'sha jannatdagi mevani yeyishdan qaytargan <hadi> ana shu daraxtga yaqinlashmanglar degan nima uchun uzoqlashib qolasizlar degan olloh qaytargan narsaga yaqinlashsangiz ollohdan uzoqlashib qolasiz haqiqatda shunday bo'ldi ular o'sha qaytargan narsaga yaqinlashib yeyishgandi ollohdan uzoqlashishdi ya'ni olloh yerga tushirib yubordi jannatdan chiqarib ikkinchidan insonlar ichida muqarrab bandalarni olloh yaratgan masalan olimiron surasida iso alayhissalom haqida olloh aytadi va minal muqarrabin u muqarrablardan edi deydi iso alayhissalom hozir tiriklar ollohni huzuridalar allohga yaqin joyda va qiyomatda ham xuddi shunday allohni huzurida allohga yaqin martabalardan bo'ladilar bunaqangi insonlar ko'p ekan yani, shuning uchun muqarrab demayapti mi minal muqarrabin muqarrabinlardan biri allohni muqarrab bandalari ko'p masalan qur'onda sabiqun ulaykal muqarrabun deydi o'zib ketuvchilar o'zib ketuvchilar ana o'shalar muqarrablardir deydi hamma amalda hammadan peshqadam bo'lsangiz siz allohga muqarrab banda bo'lar ekansiz unaqangilar kam juda yam bu i voqea surasini tafsirida gapirganmiz keyin muso alayhissalom haqida alloh biz uni munojotga yaqinlashtirdik deydi ya'ni tur tog'ida olloh o'ziga yaqin olib kelib muso alayhissalomni u bilan munojat qilgan ya'ni sivirlashib suhbat qilgan hatto narroqda turgan xotin bola chaqalar eshitishmagan ularni suhbatini demak olloh azala shunday bir buyuk zotki arshni ustida turgan holida bir bandasini yerda turgan holida shunday o'ziga munojatga yaqinlashtiradi uni hatto uni yonidagilari ham sezmay qoladi shungdek payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni olloh miroj kechasida shunday o'ziga yaqin qilganki sidratul muntahogacha yetib borganlar hatto jabroil alayhissalom undan uyog'iga o'tolmayman deganlar qalamlar g'ichirlashligini ovozigacha eshitganlar ya'ni kitoblar yozilinyapti olloh huzurida ana shu darajada ollohga yaqinlashganlar olloh qur'onda najm surasida uma fatadalla u zot yaqinlashib tushib keldi deydi de. buni ikki de. xil tafsiri bor bir tafsirda ibnqoyim aytganlar olloh shunday payg'ambarga yaqinlashib tushib keldi dunu sifatini isbot qilamiz ollohga deganlar bir tafsirda buni jabroil deb tafsir qilishadi buni najm surasining tafsirida batafsil aytdik maqsad aytmoqchiman rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday ollohga yaqinlashganlar uchinchidan olloh bandalariga ijobat bilan yaqin dedik ya'ni hamma buni sezadi boshingizga bir balo tushib qolgan paytda hamma sizdan uzoqdaligda yaqin zot sizga ijobat qiladi olloh hech kim eshitmagan paytda sizni de eshitadi demak u sizga yaqin imomul haromayn ollohni ijobat bilan yaqinligiga ajoyib bitta misol keltiradi yunus alayhissalom balg'ni qornida dengiz zulmatini tagida yotgan paytlarida la ilaha illahantdedilar sen poksan men zolimlardan bo'ldim dedilar olloh aytdiki unga javob qildik dedi demak qariyb o'sha baliqni qonida dengiz tubida yotgan holatida ham xuddi shuningdek rasululloh sollallohu alayhi vasallam sidratul muntahoni oldida miroj kechasida turgan paytlarida ham olloh u kishiga nidolarini eshitib namozni yengillatdi javob qildi bilamiz miros hadisda kelgan demak qarang olloh ijobati bilan bandalarga yaqinligi qanaqa bir xil bu makon tanlamaydi dunyo tugaydigan joyda turgan bandani olloh qanday eshitsa uki rasulini dengizni tagida zulmotlar qarida baliqni qornida yotgan rasuli yunusni ham xuddi shunday eshityapti allohga farqi yo'q biz mana dunyoga chiqqanimizda qanday bizni eshitsa olloh biz onamizni qornida yotganimizda ham xuddi shunday eshitgan bizni shuning uchun bizga havo yetkazib turgan oziq yetkazib turgan makon tanlamaydi ollohni yaqinligi bugun buni o'sha fizikada olamlar o'lchami deb gapiriladiku masalan bizni bu hozirgi olimlarimiz hammasi uch o'lchamlik olam agar farzand tasavvur qiling bir odam beshinchi o'lcham olamga chiqsa uki makon olamidan va zamon olamidan tashqariga zamon olami to'rtinchi o'lcham olami makon olami uchinchi o'lcham olami demak agar biz zamon va makon o'lchami olamidan tashqariga chiqsak yuki uchinchi to'rtinchi olamdan beshinchi olamga zamakondan tashqaridagi olam shunday vaziyatda turamizki bizga hamma zamon va makon bir xil bo'ladi xuddiki masalan sizni qo'lingizda bir video tasma turibdi video tasmani birinchi daqiqasi bor oxirgi o'ttizinchi minut daqiqasi bor masalan va o'sha daqiqalarni ichida odamlar kim qayerlarga borib keladi video tasmani ichida ya'ni lekin sizni qo'lingizda u bir xil turibdimi birinchi daqiqasi bilan o'ttizinchi daqiqasi bir xil sizni qo'lingizda va xuddi shunday uni ichida odamlar ehtimol mashriqdan mag'ribga aylanib borib kelyapti lekin sizni qo'lingizda bir xil turibdi u va biz ollohni oldida ana shundaymizi tushunish uchun misol albatta ya'ni qaysi zamonga bormaylik o'tmishgami kelajakkami qaysi makonda turmaylik mashriqdami mag'ribdami osmonni ustidami yerni tagdami ollohga bir xilmiz yaqinlikda olloh duo qilsak eshitadi ijobat qiladi to'rtinchidan insongi ta'siri alloh nusrati bilan yaqin bandalarga ana inson boshiga balo kelgan paytda qanday qiynaladi allohga yolvoradi hatto olloh qur'onda aytgandek mata rasululloh deuoadi qachon bu ollohni nusrati deyoradi olloh bilinglarki allohning nusrati qaribdir degan va bandalarga nusrati qanday qarib bo'lsa mo'minlarga dushmanlarga azobi ham shunday qarib ekan allohni masalan olloh aytadi va ular qarib bir makondan ushlandilar deydi ya'ni ular azobni uzoq sanardi birinchidan zamon e'tiboridan uzoq hali haliveri bo'lmaydi hozir odamlar masalan qiyomat haqida gapirsangiz hali vera bo'lmaydi deb oladiku uzoq sanaydi yoki ha u hali dunyoni qayerida ekan u narsa ofat bizga yetib kelmaydi deb o'ylaydi masalan bir joyda yer qimirlabdi yoki bir joyda suv toshqini bo'libdi desangiz ha bizga kelmaydi hali halii deydi uzoqda deb o'ylaydi yoki masalan osmonda bir asteroid uchib yuribdi kan ana shu yerga kelib urishi mumkin ekan desangiz ha uzoqda hali yetib kelguncha qancha vaqt ketadi deydi maqsad odam zamon e'tiboridan ham makon e'tiboridan ham azobni uzoqda sanar ekan olloh aytyaptiki ular qarib joydan ushlandi deyapti uzoqda o'tirganida yaqin joydan keldi balo ularga o'zini oyog'ini tagidan keladi ba'zan uzoqda o'ylagan narsasi tezda keladi shuning uchun mana bugun nas tashkilotini kuzatsangiz ular o'zicha hamma narsani kuzatib o'tiribmiz deydida de, de, lekin de, bir payt chiqadi biz ko'rmay qolibmiz bir asteroid yerga yaqinlashib qolibdi deydi demak ular baytda o'tirganda qarib ekan biz bilmay qolibmiz quyoshda bir chaqnash sodir bo'libdi deydi yoki biz uni bir yuz yildan keyin bo'ladi deb o'yladik u, u hozir yaxshilab nazar solsak ikki ming yigirma to'rtinchi yilda bo'lar ekan deyapti quyoshda bir katta chaqnashdi yani ana shunaqa inson uzoq joyda deb o'ylaydi baloni alloh aslida yaqin joyda bu shuing uchun ham alloh rasuliga buyurgan inna azaban qoriba biz sizlarni qariyb azobdan ogohlantirdik deb ayting baytemas ba bu uzoq emas ya'ni qariyb yaqin u azob degan yana qiyomat haqida alloh aytadi saati illa kalam hilbasori deydi qiyomat soati bir kiprik qoqqincha bo'lgan vaqt xolos u balki undan ham yaqin degan odamlar hali aytadi masalan quyosh yana besh milliard yil nur sochar ekan yer hali yana besh milliard yil hayot bo'lar ekan degan gaplarni gapiradiku olloh aytyaptiki u milliard milliard emas kiprik hoqqincha vaqtda bo'lib ketishligi ham mumkin balki undan ham yaqin degan maqsad insonni hayotida allohning nusrati yaqin ana shunday va agar allohga kurashsa unga ollohning azobi yaqin endi shariatdagi ta'siriga qaraymiz birinchidan shariat insonni allohga qarib qilish uchun tushgan aslida unda <laughs> har qanaqa amalni qilsangiz shuncha ollohga qurbat hosil qilasiz shuning uchun <laughs> ibodatlarni qurbat deb nomlanadi ollohga yaqinlashtiradigan narsa mana yani sadaqa haqida qur'onda aytgani ala innaha qurbatulla bilsinlarki u sadaqatlar ularga qurbatdir deydi ya'ni ularni ollohga yaqinlashtiradigan narsa shundan mana qurbonlik qilish nima uchun qurbonlik qilamiz ollohga yaqinlashtiradi odam alayhissalomni ikki o'g'li qobil bilan hobil qurbonlik qildi biridan qabul qilindi boshqasidan qabul qilinmadi deyilganku ollohga yaqinidan qabul qilindi ollohdan uzog'i qabul qilinmadi insonni o'zini ollohga yaqinligiga qarab uni qurbati ham ollohga qabul bo'ladi qurbonligi ya'ni inson qancha amal qilsa shuncha muqarrabga aylanadi muqarrabinlar dedik olloh ularni assabiqun amallarda musobaqa qiluvchilar degan shuning uchun ham shariatda amalni o'rtaga qurbat qilinadi boshqa bir shaxsni o'rtaga qurbat qilinmaydi ya'ni inson bir avliyonimi pirdimi ruhni jasadini o'rtaga ollohga yaqinlashtiradi deb vasila qilishi mumkin emas alloh ularga ollohni qarshisida qurbon deb olihalar tutgan narsalari yordam bersa qani yordam bersa bo'lmasmidi balki ular ulardan yo'q bo'ldilar bu ularni chunki uydirma narsalari edi to'qigan narsalaridir deydi ya'ni qadimdan odamzod ey olloh qayerdayu biz qayerda deb ollohni qaribligini his qilmagandan uni baid deb o'ylab unga yetib bo'lmaydi deb o'ylab unga yaqinlashtiradigan vositalarni o'rtaga qo'yib keladi bu shirk o'sha vositalarni ular qurbon deb nomlaydi ya'ni ollohga bizni yaqinlashtirib beradi deydi masalan ular aytadiki dunyo podshohiga sen borolmaysanku u qayerda sen qayerdasan o'rtaga yaqinlashtirib yaqinlashtirmaydigan odamlar kerak tanish bilish deydi alloh shunga o'xshatadida bayit sanagandan keyin o'rtaga boshqalarni qo'yadi avliyoni pirni payg'ambarni farishtani va hokazo o'shanga duo qiladi sig'inib shirk keltiradi olloh aytyaptiki ular ollohni qo'yib o'rtaga shu qurbon deb tutgan olihalar qani yordam bersinchi endi daf bo'ldi ulardan yo'q bo'ldi u ularni chunki to'qib chiqargan narsasi ya'ni ollohni qaribligini tushunmagandan shirk kelib chiqargan unbaid deb o'ylagandan o'rtaga vosita qo'yish kerak deb o'ylar ekan odamo shariat aytyaptiki unday qilinmaydi o'rtaga vosita nima amal faqat amal bilangina allohga qurbat qilinadi masalan olloh oyatda aytdi isro surasini tafsirda buni batafsil aytdik sizlar o'rtaga boshqani qo'yib sig'inasizlar ular o'sha sizlar sig'inayotgan zotinglar bo'lsaular ham o'zi robbilariga duo qilib robbilariga ular ham vasila istab turadilar degan ya'ni nima amal qilsam yaqin bo'larkanman deb turadi sen bo'lsa o'zing amal qilmay uni o'rtaga qo'yib ollohga yaqinlashtiradi deysan ivaila allohga vasila istanglar degan oyatdan ha maqsad shu amal qilinglar amal allohga yaqinlashtiradi insonni mana yuqorida hadis qusiyni aytdik sen bir qarch yaqinlash olloh senga bir ziro yaqinlashaman dedi sen bir ziro yaqinlash olloh senga bir quloch yaqinlashaman dedi sen yur ollohga qarab olloh senga qarab yuguraman dedi o'rtaga birovni aralashtir demadi allohni qaribligini tushunmaslikdan kelib chiqadi bu narsa ikkinchi ta'siri shariatda ollohdan uzoq bandalarni ollohga yaqinlashtiradigan joylarga yaqinlashtirmaslik buyurilgan masalan mushriklar ollohdan uzoq kaba ollohga yaqinlashtiradigan joy shuning uchun o'sha ollohdan uzoqlarni ollohga yaqinlashtiradigan bu joyga yaqinlashtirma degan mushriklar ular najosatdir ular masjidul haromga yaqinlashmasin degan chunki ollohga yaqinlarni joyidir mast odam ollohdan uzoq bo'lamiz namoz ollohga yaqinlashtiradi shuning uchun mast holda namozga yaqinlashmanglar degan ollohdan uzoq holda ollohga yaqinlashaman dema ya'ni uzoqlashtiradigan ishni qilib demoqchiman ollohdan uzoqlashtiradigan ishni qilib unga yaqinlashaman deb o'ylama masalan inson moshina haydayotgan paytda to'xtash uchun tormozni bosadimi gazni bosadimi tormoz bosish kerak bir ison tasavvur qiling gazni bosada endi to'xtayman deb tomimizni ham bosaversa ham uzoqlashtiradigan ham to'xtatadigan ishni qilyapti bo'lmaydi bu ana shunga o'xshaydida ollohga yaqinlashtiradigan ishni qilaman deb o'zing esa ollohdan uzoq ishni qilib o'tiribsan ollohdan uzoqlashtiradigan ishni bu o'xshamaydi uchinchidan agar qariyb zotdan uzoqlashishni istamasang shariat aytadiki uzoqlashtiradigan ishlarga yaqinlashma masalan odam alayhissalomga aytdi olloh havoga mana shu daraxtga yaqinlashma dedi uzoqlashib qolasan dedi va yaqinlashishganda uzoqlashib qolishdi haqiqatdan hududulloh harom narsalarni zikr qilib olloh aytadiki bu ollohning hududidir unga yaqinlashmanglar deydi chunki uzoqlashib qolasiz aks holda ayollarga hayiz yaqinlashmanglar deydi chunki uzoqlashib qolasiz ollohdan nopoklik ollohdan uzoqlashtiradi insonni to'rtinchidan shariat aqribolarga yaxshilik qilishlikni buyuradi g'arib zot qariblarini haqqini ber deydi masalan ati qurba haqqahu qur'onda keladi qarindoshga haqqini ber deydi shuning uchun qaysi qarindoshing senga aqrob yaqinroq ekanligini qarib zotni o'zi belgilab bergan olloh qur'onda aytadisizlar ota bobolaring va farzandlaringni senga qaysi biri naf yaqinligini bilmaysan deydi shuning uchun meros masalalarini aqrabolar o'rtasida olloh o'zi belgilab bergan kimga yaxshilik qilishda birinchi onangga keyin onangga keyin onangga keyin otangga degan kim kimga aqrabosi yaqinroqligini olloh o'zi qarib zot belgilab bergan qiyomatda qanday ko'ramiz endi ollohning qaribligini birinchidan qiyomat o'zi juda yam qarib alloh aytgan alla soat qarib ehtimol qiyomat soati juda yam yaqindir degan yaqinlashdi degan kiprik qoqqincha qiyomat soati balhu aqrob undan ham yaqin degan aqrob ikkinchidan qiyomatda qarib zot yaqin keladi bandalariga rasululloh sallollohu alayhi vassallam aytganlar sizlardan kim bo'lsin robbisi u bilan gaplashadi o'rtada tarjimon yo'q bo'lgan holatda yakkama yakka suhbatdan o'tamiz qarib zotga yaqinlashamiz uchinchidan qiyomat kunida muqarrobbinlar mukofotlari topshiriladi ollohga yaqin zotlar ular jannatda ollohga eng yaqin darajatda bo'ladilar endi qarib ismidan bandaning nasibalarini o'rganamiz birinchidan allohni qarib deb bilgan banda unga duo qiladi u oldida o'tirgan odamdan so'ramasa so'ramaydiki ollohdan so'raydi chunki olloh unga oldida o'tirgan odamdan da yaqin agar ollohni qarib deb bilsangiz hech qachon birovdana emas ollohdangina so'raysiz chunki olloh qaribligiga qo'shimcha mujib dedik olloh samiy qari dedik eshituvchi qarib oldizda o'tirgan odam ba'zan eshitmaydi ham sizni eshitishni istamaydi ham eshitgan taqdirda ham javob ham qilavermaydi har doim ham shuning uchun eshitadigan qaribga va javob qilaydigan qaribga murojaat qiling va bu murojaatingizda aytdik odob saqlang baqirmang kar zotga duo qilayotganingiz yo'q rasululloh aytganlaridek uzoqdek zotga duo qilayotganingiz yo'q xususan bugungi zamonda zolimlar odamlarni mo'minlarni duo qilgani ham qo'ymayapti duo qilsang nimaga duo qilyapsan deydi falastinga duo qilsangiz olib borib qamayapti nimaga duo qilyapsan ana shunaqa paytda baqirishga nima hojat inson o'zini bekorga qiynab bekorga zolimlarni ko'ziga tushib ularni qulog'iga yetib borib bu gaplaringiz yoki yani o'sha zolimlarni qarg'aganda ham baqirib shang'illab qarg'ab nima kerak o'sha şey? pichirlab qarg'ang yuziga qarab kulingda qalbingizda uni qarg'ab o'tiring nima olloh eshitmaydimi olloh qarib dedikku qarang rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar toqqa chiqib baqirib duo qilayotganlarida ularni baqirishi uchun rasululloh ularga rahmlari kelib o'zinglarga rahm qilsanglar bo'lmaydimi deganlar sizlar kar uzoqdagi zotga duo qilmayapsizlarku qarib mujib zotga duo qilyapsizlar sahobalarni hech kim duo qilgani uchun urayotgan kaltaklayotgan bo'lmagan shunchaki baqirib o'zini qiynayotganiga rasululloh o'zingga rahm qil deganlar hozir endi biz batar mana shu narsani aytamiz odamlarga hozir sen baqirib falastinga duo qilsang baqirib zolimlarni qarg'asang o'zingga o'zing zulm qilasan ularni nazari tushishiga senga qulog'iga yetib borib keyin ko'z ostiga olishiga sabab bo'lasan ana shunday rasululloh aytgan so'zni aytamiz o'zingga rahming kelsachi o'zingga rahming kelsin nima qilasan baqirib duo qilib kimga eshittirmoqchisan o'zing duoingni allohga bo'lsa olloh eshitadi pichirlab duo qilsang ha kimdir borb kabaga borib baqirib duo qilaman deyapti falastinni haqqiga olib borib qamab şey qo'yishyapti keyin kim, kim aytdi unga baqirib duo qilish kerak kabaga borib de o'zingga rahm qilsangchi agar odamlarga eshittirib qo'yaman ibrat qilmoqchiman desang odamlarga borib zolimlarni oldida eshittirishing shart emas bugun internet tarmog'iga chiqib ham odamlar duo qilaylik desang o'zi hamma duo qilyapti ham keyin shunin shu bilan ham duo qilaveradi aynan kimdir oldiga borib odamlar ichida turib baqirib duo qilish shart emas g'ubar qg'ubr aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalari uch o'rinda ovozni ko'tarishlikni yomon ko'rishardi birinchisi urush paytida vag'illab baqirib chaqirib bu dushmanga kulgi bo'lishga sabab bo'ladi m qara chiylab yotibdi deydi ikkinchisi janoza paytida janoza o'rni baqir chaqir qilinmaydi uchinchisi zikr paytida deganlar ya'ni duo chunki buni yuqorida <laughs> dalilarni o'tdik qanday maxfiy duo qilganlar zakarya alayhissalom va boshqa o'rinlarda o'zi maxfiy duo qilishga buyurildi oyatlarda aytdik tazorru va xufiya bilan duo qilinglar deyildi u haddan oshuvchilarni yaxshi ko'rmaydi dedi a shu baqir chaqir qilib duo qilish haddan oshish bu keyin hasan basiyr shunga qo'shimcha qilib aytganlar to'rtinchisi qur'on qiroatd ham vag'illab baqirib qur'on qiroat qilinmaydi u sakinat bilan qiroat qioat qilish kerak qurtibi aytganlar illo dalil istisno qilib hoslagan o'rinlar bor ana oshularda baqiriladi masalan tarbiyada hajda umrida baqirib baqirib tarbiya aytishga buyurilgan chunki allohni shiyorini ko'rsatish bor unda keyin azonda baqirib aytish kerak uni chunki uzoqroq odamga eshitilishi kerak u shunga o'xshash ba'zi o'rinlar bor istisno qilinadi deganlar mana abu bakr roziyallohu anhudan umar roziyallohu anhudan naql qilinadi abu bakr pichirlab qur'on o'qir ekanlar umar baqirib quron o'qir ekanlar abu bakr aytar ekanlarki men robbimga eshittirdim shu kifoya deganlar umar baqirib o'qiganlarida aytar ekanlarki men uxlayotgan odamlarni uyg'otaman mudrayotganlarni uyqusini qochiraman rohmonni zikr qilaman deganlar maqsad ba'zi istisno o'rinlari bo'ladi demoqchimiz baqirishlikka ehtiyoj bor o'rni masalan maviza paytida degan baqirib gapirish kerak rasululloh salllohu alayhi vasallam shunaqa baqirib gapirganlar odamlarni uyab uyqusiib yotganlarni uyg'otishlik uchun tanbeh bo'lishi ta'sirli bo'lishligi uchun ya'ni ammo zikr duolarda odatda mavfiy qilinadi hadis qusida olloh ajalla men meni zikr qilganning hamrohiman qayerda meni talab qilsa topadi zikr qilsangiz yoningizda olloh baqir chaqir qilishga hojat yo'q demak ollohni g'aribligi sizga ana shunday duo qilish hissini bersin va duo qilganda ham odob bilan duo qilish hissini bersin u ashda turgan bo'lsada sizga qon tomiringizdanda yaqin ana shunday bilib duo qiling ikkinchidan ollohni qaribligini his qilish ismini bu tanishlik insonda hayo paydo qiladi va xavf paydo qiladi va shijoat paydo qiladi va insonda zerikmaslik hissini yolg'iz emaslik hissini paydo qiladi oldingda birov o'tirsa seni bir yomon ishni qila mn oldimda yoniga ana o'tiribdi uyalaman deysan shuni bilginki olloh senga qon tomiringdanda yaqin bir kishini uyiga bir birodari mehmon bo'lib kelibdi keyin o'sha birodaridan menga bir nasihat qiling debdi u uyni egasi mehmon aytibdiki ho'p bir varaqchaga nasihat yozib chiqishimni tashlab ketaman ketganimdan keyin o'qiysiz degan ekan bo'pti deyishgan o'tirishgan suhbat qilgan turib ketganda yozib keyin tashqariga chiqib ketgan haligi uyni egasi uyiga kirib nimani yozib nasihat qilibdi deb bunday ochib qarasa u senga yaqin yoningda seni ko'rib eshitib turibdi deb yozib ketgan ekan mana bu haqiqatdan kuchli nasihat bo'lgan odamni uyaltirib yuboradi bu va o'z navbatida qo'rqitibi ham u seni yaqiningda yoningda bir birodaring o'tirsa bir uyatli ishni qil olmaysan ba'zan qo'rqqaningdan ba'zan uyalganingdan alloh senga birodaringni qo'y qon tomiringdan yaqin deyidi bu seni qalbingda xavf va uyat paydo qilishi kerak o'z navbatida aytdik bu senga umid berish kerak tavakkul paydo qilish kerak senda mana g'orni og'izida qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu bakr abubakrg'orni ichida turganlarida mushriklar shunday yaqin kelganki oyog'ini tagiga qarasa ko'rardi abu bakr roziyallohu anhu yig'lab yuborganlar ammo rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedilar xafa bo'lma olloh biz bilan birga deganlar ana shu rasulullohga umid tavakkul beryapti seni oldingda turgan kofir zolimdan da olloh senga yaqin olloh himoya qilaman desa hech narsa qilolmaydi shu burning tagida tursa ham shungdak muso alayhissalom qissalarini qarang bani isroil allohni qaribligini his qilolmay doot ana firavin orqamizdan yetib keldi ina tamom biz qo'lga tushdik deb baqr sa qilayotgan paytda oldimizda dengiz orqamizda firavn tamom bo'ldik degan yaqinlashib de kelayotgan bo'lganda haqiqatdan firavn muso alayhissalom xotirjamlik bilanr deganlar robbim men bilan u meni hozir o'zi hidoyatlaydi yo'l boshlaydi menga degan ana shunaqangi xotirjamlikni beradi ibrohim alayhissalom o'tga otilnayotgan paytlarida olovga ketyaptilar yaqin qoldi tushishliklariga soniyalar qoldi jabroil yaqinlashib nima deysiz talabiniz bormi deganda yo'q degan olloh bilib turibdi has olloh o'zi menga kifoya o'zi ham yaxshi vakil jabroilni yaqinligidan ollohni yaqinligini his qilganlar olovga yaqinlikdan ollohni yaqinligini his qilganlar haqiqatdan bu his foyda berdi va kuni va ala ibrohim ibrohimga salqinlik salomatlik bo'ldi dedi shu bilan alhamdulillah ma'lum salqin salomat bo'ldi va bu sizga yupanish hissini beradi ba'zan sizni aytaylik agar dushmanlar shunday bir yolg'izlik bilan qiynash uchun borsa kelmas orolga olib borib tashlasa tasavvur qiling borsa kelmas orolni ham shunday yetti qavat yertagigi zindonga tiqib tashlashsa qop qorong'i joyda o'tiribsiz hech kim yo'q yaqiningizda yaqinlaringiz ham sizdan uzoqda agar allohni qaribligini his qilsangiz ana shu paytda hech ham qilmaysiz sizni qarib zotdan uzoqlashtira olmaydi hamma uzoqlashtira olar lekin qarib zotdan uzoqlashtira olmaydi sizga umid bersin o'sha yerto'lada yotgan vaqtingizda sizga nafas yetib kelyaptimi ha tiriksiz nafas ololyapsiz shuni bilingki sizga nafas yetkazib berayotgan nafassizdanda yaqin zot bor bu aytyapmiz ana shunday sizga umid berish kerak o'z navbatida sizga qo'rquv ham berish kerak uyni ichiga kirib eshikni qulflab ko'rpani tagiga kirib olib hech kim ko'rmayapti hammadan uzoqdaman deb o'ylab bir pismiglikni qilayotgan paytda deb nafas olyapsizmi shuni bilingki sizga ko'rpani tagida nafas yetqiz beraotgan zot sizga nafasdanda yaqin undan yashira olmaysiz

yoki ko'rpani tagiga kiradi ana shuni olloh aytyapti odamlardan berkinaman deb bunday engishib egilayotganingda ko'rpani tagiga kirayotganingda ham olloh seni bilib turibdi degan ollohni ana shunday senga nafas olayotgan nafasingdanda yaqinligini his qilishing uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam yomg'ir yog'ganda nima qilganlar yomg'irga chiqib badanlarini tutganlar qo'llarini keyin aytganlarki innahu hadisu ahdin birobbihi u robbisini huzuridan yaqinda keldi deganlar hozirgina <hazırken> kelyapti allohni huzuridan bunda nimani eslatganlar rasululloh bilamiz osmon yomg'ir aslida osmonda atmosfera qobugqdan tushyapti rasululloh sallallohu alayhi vasallam insonga eslatganlarki robbing senga yetkazayotgan ne'mat qanday senga yaqin bo'lsa bilginki robbing senga undan yaqin ne'matini senga yetkazib beryaptimi suvnimi havonimi shuni bilginki u senga usun o'sha ne'matdanda yaqin u seni ba'zan uyaltirsin deyapmiz ba'zan seni qo'rqitsin ba'zan seni yupatsin yani sen yetim emassan tinchlan jigarim deydiku ana shunga o'xshab sen yolg'iz emassan tinchlan hech qo'rqma yolg'izlikda qolib ketsang ham va hech qachon iyotsiz ishlarni qilma yoki ollohni norozi qiladigan ishlarni qilma hech qachon sen yolg'izmassan yolg'iz qolgan paytingda shuning uchun ulamolar yolg'izlikni yaxshi ko'rgan abdulloh kelgan u kishiga aytishgan nimaga siz chiqmaysiz biz bilan o'tirib hangoma qilmaysiz desa a men uyda o'tirsam sahobalar tovbinlar ulamolar bilan o'tiraman sizlar bilan o'tirsam faqat dunyodan gapirasizlar nima bor <laughs> sizlar <laughs> bilan o'tirib menga degan ulamolar <laughs> shuning uchun yolg'izlikni his qiladi chunki ular yolg'iz bo'lgan paytda qarib zot bilan birga bo'ladi va ana shu qarib bandalar <laughs> bilan birga bo'lishadi muqarrabinlar <laughs> bilan uchinchidan uchinchi nasiba allohni qarib deb his qilish bandaning nasibasi banda o'zi ham qarib bo'lishi kerak ya'ni allohga yaqinlashish kerak bandalarga ham yaqinlashishi kerak bularni hozir birma bir misollarni sanab chiqamiz mana shu uchinchi nasibaning ichida qanday qilib biz qarib banda bo'lamiz o'zimiz ollohga bandalarga yaqin banda ya'ni bu taqvo bilan kim qanchalik taqvo qilsa shunchalik olloh unga nusrat bilan yaqin va ijobat bilan yaqin yuqorida aytdik aytdikaqro <laughs> <laughs> oyatida inson eng aqrob banda bo'lishga harakat qilish kerak ekan allohga vasila istab ya'ni har xil amallarni qilib eng aqrob yaqin banda bo'lishga harakat qilish kerak va vasila unga vasila istanglar degan shuning uchun ya'ni unga yaqinlik hosil qilinglar degan yani sadoqat qilish mana yani birinchisi shundan boshlaylik birinchisi sadoqat qilish olloh oyatda aytgan <razzan -se> ala innaha qurbat sadoqat qurbat degan ya'ni insonni ollohga yaqinlashtiradi rasululloh sallollohu alayhi vasallam hadisda aytganlar as assahiy janna sahiy odam ollohga yaqin odamlarga ham yaqin jannatga ham yaqin do'zaxdan uzoq deganlar al bahil esa baidu minllohbaxil odam ollohdan ham uzoq odamlardan ham uzoq jannatdan ham uzoq do'zaxga yaqin deganlar shuning uchun g'arib banda bo'lishni istasangiz ham ollohga yaqin ham odamlarga yaqin banda bo'lishni istasangiz hamma sizni yaxshi ko'radigan ya'ni saloqatni ko'paytiring ollohga ham odamlarga ham jannatga ham yaqin bo'lar ekansiz do'zaxdan uzoq uzak bo'lar ekansiz qancha baxil bo'lsangiz shuni bilingki ollohdan shuncha baid uzoqsiz odamlardan ham uzoqsiz jannatdan ham uzoqsiz nauzubilla jahannamga yaqin bo'lasiz qarib bo'lasiz ikkinchisi qariblikni sabablaridan qurbonlik qilish bu ham ham ollohga ham bandalarga insonni qarib qiladi o'z nomidan qurbon shuning uchun ollohga yaqinlashtiradi qanday uni go'shti qoni yetmaydi allohga al taqvo minkum sizlardan taqvo yetib boradi degan inson taqvo sabab allohga qarib bo'ladi va uni go'shtini tarqatib odamlarga qarib bo'lasiz odamlar sizni da yaxshi ko'radi endi bilingki bu qurbonlik aslida ya'ni qo'y so'yish asli bir ramz xolos jonni berishdan uki shahidlikdan qachon shu qurbonlik ibodati paydo bo'ldi ibrohim alayhissalom o'g'illarini so'ymoqchi bo'ldilar ismoil jonini tikdi so'yilishlikka ana yani shundan keyin Alloh qo'y kuy jo'natdi qo'yni so'ydi dedi qo'yni so'yish shundan sodir bo'ldi shu bilan ibodatga aylandi bu demak bu qo'y so'yish asli bizga nimani eslatish kerak jon berishni eslatish kerak Alloh yo'lida uki shahidlikni qo'y so'yish oson qo'y berish oson jon berish oson emas xususan boyvachcha odamga bitta qo'y so'yib yuborish nima u lekin jon berish qiyin unga aslida bu qo'y berish jon berishdan eslatmaydi xolos odamlar esa buni haqiqatini unutib qo'ygan shuning uchun eng ollohga yaqinlashtiradigan qurbat qurbonlik joningizni qurbon qilish lloh yo'lda uki shahid bo'lish o'zingni o'zing o'ldir demayapman shahid bo'l shuning uchun shahidning darajatlari aytilingan unga kuni bilan namoz o'qib ro'za tutib kechasi bilan namoz o'qib ham yetib bo'lmaydi uni darajati eng yuqori darajatlardan uchinchidan yana qurbat sabablaridan biri sajdani ko'paytirish olloh oyatda aytgan vasjud va sajda qil va yaqinlash degan qancha ko'p sajda qilsangiz shuncha ko'p ollohga yaqinlashasiz bir kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelib asaluka fil janna siz bilan jannatda qo'shni bo'lishni so'rayman degan shunda rasululloh unga aytganlar unday bo'lsa sajdani ko'paytirish bilan o'z nafsingga qarshi menga yordam ber deganlar bilamiz rasulullohni darajatlari allohga eng qariyb darajat vasila darajasi deyilgan hech kimsaga berilmaydi faqat rasulullohga beriladigan darajat endi o'shanga yaqinroq bo'lishni istasangiz sajdani ko'paytirishingiz kerak ekan shuning uchun hadisda aytdilar banda robbisiga eng yaqin bo'lgan holati sajda holati shuni bilingki ollohga yaqinlashish uchun kosmik kiyimi minib yorug' tezlikda uchaydigan bir kemada osmonga qarab ko'tarilish emas joy joynamozga ustiga minib sajdaga qarab tushishlik kerak ekan odamlar marsga ketyapti andromeda galaktikasiga ketyapti sen hali ham yuribsan shu joy namoz hijob deb deydiku ki, bor ket qani qayerga borarkansan ko'ramiz ollohga yaqinlashish osmonga uchish bilan bo'lmaydi raketa minib ollohga yaqinlashish namoz ustiga chiqib sajda qilish bilan bo'ladi qancha pastga tushsang shuncha tepaga chiqasan sajda pastga tushish shuning uchun ham sajdada subhana robbia alo deysan men dey pastman robbim pok oliy deysan pastga tushish bilan biz tepaga ko'tarilamiz agar pastga tushishdan qo'rqsang yuraver mana shunaqa qilib deb sen shaytonsan shayton chunki olloh sajdaga buyurgan paytda u ana shunday orq qilgan bu tuproq bo'lsa men tuproqda egilamanmi degan nima bo'ldi shayton osmonga chiqib ketdimi androindi galaktikalarga uchib ketdimi yo'q olloh uni osmondan haydab yubordi uni la'natladi la'natladi degan ana shu rahmatdan yiroq qildi osmonga chiqsa shaytonlar va shaytonvachchalar hammasi toshbo'ron qilib haydalinadigan bo'ldi allohni g'azabini qo'zg'atib osmonga uchib keyin ko'tarilmaydi allohni rozi qilib pastga tushib sajda qilib ko'tariladi to'rtinchisi qurbat sabablaridan hamma yaxshiliklarda odamlardan o'zib ketishga harakat qilish shuncha ollohga yaqin bo'lasiz shuning uchun dedi sobiqunlar o'shalar sobiqunlar o'zib ketganlardir ular muqarrabunlardir qancha musobaqalashib o'zib ketsangiz shuncha ollohga yaqin bo'lar bo'larekansiz beshinchi qurbat sababi kechirimli bo'lish haqqizni kechi yuborish shuni bilingki qancha men men haqqim haqqim desangiz shuncha ollohdan uzoqlashasiz qanchalik ey menga nima kerak ha menga olloh berib qo'yibdiku mayli ol senga shu deb ketaversangiz shuncha ollohga yaqinlashasiz olloh shunga aytgan ta kechikib ketaverishinglar taqvoga yaqin degan taqvo insonni allohga yaqinlashtiradi oltinchi qurbat sababi qaytariqlarga yaqinlashma qaytariqlar chunki allohdan seni allohdan uzoqlashtiradi shuning uchun vala taqrabu zinoga yaqinlashmanglar degan oyat mana la taqrabul faxishlarga oshkorasiyu maxfiysiga yaqinlashmanglar deganmanabu daraxtga yaqinlashmanglar degandi qanchalik gunoh masiyatga odam qaytariqqa yaqinlashsa allohdan shuncha uzoqlashadi yettinchi qurbat sababi o'rtaga qurbat aralashtirma buni yuqorida ham aytdik shariatdagi ta'siri degan bo'limda olloh bilan o'rtangda qurbat kerak emas ya'ni uda bitta shaxs kerak emas o'zi yaqin senga shuni bilginki o'rtaga boshqani aralashtirdingmi uzoqlashsin ollohdan amalingni aralashtir xolos o'rtaga boshqa hech kimni o'rtaga aralashtirma sakkizinchi qurbat sababi ehson qilish ya'ni hamma ishni işte, yaxshi qilish olloh ko'rib turgandek his qilib qilish ollohni ko'rib turgandek his qilib qilish chunki alloh qur'onda ehson haqida aytgan allohning rahmati muhsininlarga yaqin degan muhsinin bo'larkansan va muhsininga ollohni rahmati g'arib bo'lar ekan to'qqizinchi qurbat sababi tezda tavba qilish gunohda bardavom bo'lib cho'zib tavbani kechiktirib yuravermaslik olloh oyatda aytgan ollohni zimmasida tavba shunday kishilargaki ya'ni shunday kishilarni olloh kechiradiki ular bilmasdan bir johillik bilan yomonlikni qilib qo'yadilarda shunga tezda qarib tavba qiladilar degan gunohni cho'zib yuravermaydi ya'ni ermakka gunoh qilib yuravermaydi johillik bilan qilib qo'yadi gunohni qilsa ham gunohni qilmaydi emas johillik bilan qilib qo'yadi johillik bilan qilib qo'yadi degani ya'ni, yani ahmoqlik qilib bir gunoh qiladi bilmay qilib qo'yadi degani emas faqat bilib turib ham qilgan odamga ham johillik bilan qilish deyilinadi bir ahmoqlik bilan gunoh qiladida keyin lekin cho'zib yuravermasdan tezda tavba qiladi ana shunda ollohga yaqinlashadi o'ninchi qurbat sababi qarib zot yo'lida yo'liga aqribolarni da'vat qilish alloh rasuliga aytgan anzir aqrobin aqrabolaringni ogohlantir degan qarib zotdan ya'ni va ularga haqqini berish haqqahu qarindoshga haqqini ber dedi olloh uni haqqi siyday rahm o'n birinchi qurbat sababi qaribni norozi qilib aqriboyingni rozi qilaman dema ba'zi odamlar bor meni yaqinim bu meni yaqinlarimga yo'q deyolmayman deydida yaqinlarini o'ylab eng yaqin zotni norozi qiladi shuni bilginki yaqinlaring yaqining bo'lsa olloh senga ulardan degan o'layotgan paytingda ular boshingda turadi lekin senga hech qanday yordam berolmaydi senga ulardanda aqrob zot yordam bera oladi faqat boshingga muammo tushsa ham xuddi shunday hamma aqr qochib ketadi senga eng qarib zotgina yordam beradi shuning uchun hech qachon aqri rozi qilaman deb q'arib norozi qilma ularni rioyasini qilib adolatsizlik qilma olloh guvohlik <laughs> <laughs> oyatida aytgan o'zingga qarshi ota onangga qarshi qarindoshlaring aqrobinlarga qarshi bo'lsa ham haq bilan guvohlik ber degan hech nohaq ularga yon bosma mana shuning uchun pag'ambarimiz sallallohu vasallam fotima bin, bin muhammad o'g'irlik qilsa qo'lini kesardi deganlar qariyb rasulullohga fotima bin, bin muhammad ammo alloh rasulullohga fotima bin, bin muhammaddand aqrob shuning uchun aqraboni ayamaganlar qarib zotning yo'lida olloh huzurida aqrabo foyda berolmaydi olloh oyatda aytgan sizlarni na molinglar na bola chaqanglar ana shu aqraboiylar ya'ni ollohni huzurida bizni huzurimizda ya'ni sizlarni martabanglarni yaqinlashtira olmaydi degan kim iymon keltirib solih amal qilsagina o'shani amali yaqinlashtira shuning uchun hatto o'sha aqribolarga kofir <kaufur> bo'lsa istig'for aytishdan ham qaytargan nabiyga va iymon keltirganlarga mushriklar haqiga istig'for aytishligi mumkin emas agarchi u mushriklar u aqrabolar bo'lsa ham degan nima uchun chunki qarib zot bundan norozi bo'ladi ular aqrabolaring qarib zotni norozi qilgan qarib zot senga da aqrob ekanligining dalili sen qarib aqrob zot uchun u aqrob bolaringga istig'for ham aytmaysan kerak bo'lsa agar ular shu qarib zotga dushmanlik qilgan bo'lsa ba'zi odamlar bor qarindosh urug' nima deydi deb shariatga amal qilmaydi qarindosh urug' nima deydi deb to'y qiladi qarindosh urug' nima deydi deb xudoy qirq qiladi qarindoshlar norozi bo'ladi deb xotinini ularni oldida xuddiki mahramdek yurg'izadi qarindoshlarim xafa bo'ladi deb ular bilan qo'l berishib ko'rishadi bitta davrada aralashib qurlashiblib o'tiradi erkak ayol hamma narsaga aqraboyim aqraboyim deydi aqroboying senga da aqrobmi agar senga alloh aqrob bo'lsa hech qachon aqrob zotni norozi qilib bu aqraboyingni rioyasini qilmaysan o'n ikkinchi qurbat sababi farzlarni ado qilish chunki hadis quida alloh ala aytgan

ba'zi johillarga o'xshab men namoz o'qimasam ham hech kimga yomonlik qilmayman namoz o'qimasam ham qancha yaxshilik qilib yuribman deydiku farzni qilmasdan turib allohga qurbat qilib bo'lmaydi farzni qilib keyin nafl qilgangina allohga qurbat qilar ekan o'n uchinchi qurbat sababi qurbat vaqtlaridan foydalanish va qurbat makonlaridan foydalanish qurbat vaqtlari masalan kunni tunni oxirgi uchdan bir qismi qolgan payt mana shu qurbat vaqti alloh azi jalla dunyo osmoniga tushib bandalariga yaqinlashib so'rovchi bormi ijobat qilaman e, talab qiluvchi bormi beraman istig'for aytuvchi bormi kechiraman deydi ana shu vaqtlardan foydalanish kerak ki, shuningdek arafa kechasida arafa arafat tog'iga olloh az yaqinlashar mana makka arafot bu yerlar qurbat makonlari ana shu vaqtlardan foydalanish kerak allohga yaqin vaqtlar va makonlar o'n to'rtinchi qurbat ko'rinishlaridan qarib zot yo'lida hech narsani uzoq bait sanama olloh yaqin qilsa oson va hech qachon uzoq deb qarib zot yo'lida bir narsani mashaqqati uchun ibodatni ya'ni uni tark qilma olloh qurondi munofiqlar sifatida aytadi tabuq g'azotiga ketishda ular jangdan qolib ketgan bilamiz nima uchun jangga bormagan ular chunki tabuq uzoq joyda madinadan turib mana tabukka qarasangiz 1000 kilometrga yaqin Ani o'sha yerga borib kelish yana avvalgi zamonda issiq bo'lgan ochlik chanqoqlik holatida tuya yetishmagan ko'pchilikka uzoqlik qilgan Alloh shunda nima deydi Qur'onda? va safaran qasidan ba'udat Agar yaqingina bir matoq bo'lganda bu yoki qisqagina safar bo'lganda ergashib olishardi sizga ularga u, u mashaqqat uzoqlik qildi deydi ya'ni madinani bir chekkasida ah, mana yerda g'animat bor ekan boraylik olaylik deyilsa hammasi ergashib olardi qisqagina safar bo'lsa deyapti qariyb joyga ibodatga chaqirilsa mana ketdik biz be, biz boramizda deb de, borib olish bu ibodat emas ekan baid joyga ibodatga chaqirilsa ana o'shanda ham biz ketamiz uzoqni uzoq yaqin yaqin demaymiz deyish ibodat ekan u yaqingina joyda munofiq ham ibodat qilgan boraverarkan shuning uchun bugun ilm talabida mana uzoq uzoqlarga ketishga to'g'ri keladi hijrat qilib uzoq uzoqlarga ketishga to'g'ri keladi jihod qilib mana shu tabu g'azotdagi kabi uzoqlarga ketishga to'g'ri keladi agar shunaqa paytda bu uzoq joyga boramanmi desang sen qarib zotni his qilmayapsan agar qarib deb bilsang allohni uni qurbati yo'lida u uzoq narsalar senga yaqin bo'lib qolishi kerak masofa uzoq bo'lsa ham senga bu qariyb zot yo'lida yaqin bo'lishi kerak mana buxoriyni qarang termiziyni qarang yaqinda yaqin uzoqda uzoq uzak demay butun umr bo'yi dunyo kezib ilm to'plagan hijrat qilgan sahobalarni qarang habashistongacha ketib yuborishdi jihod qilgan sahobalarni qarang ispaniya qolmadi xitoygacha bu yoga yetib borishdi uzoqda uzoq yaqin yaqin sanamaydi qarib zotni yo'lida qurbatni istagan odam o'n beshinchi qurbat sababi yoki ko'rinishi qurbatni nusratni bait sanama ya'ni uzoq sanama chunki olloh qur'onda aytgan inna nasrallohi aytganollohning nusrati yaqin degan deganolloh yaqin fathni ularga savob qilib berdi degan munofiqlar odatda nusratni uzoq sanaydi ular bo'lmaydi g'alaba qilib bo'lmaydi kofirlarga degan xulosani chiqarib qo'ygan chunki ular ollohdan bayit kofirlarga qarib inson ollohdan bayit uzoq bo'lsa kofirlarga qarib yaqin bo'lsa ollohni qudratini emas kofirni qudratini ko'radi o'z navbatida nusratni bait sanaydi keyin kofirni nusratini qarib sanaydi yani ana o'ldik tugadi hammasi qachon nusrat keladi nusrat keladi devding kelmadi deb munofiqqa aylanadi ha nah, munofiqlar sifatlarida azob jangida keladi ular aytishadiki birimiz hojatxonaga borgan qo'rqib o'tiribmiz bu bizga yaqinda rumni fath qilasizlar yaqinda forsn fath qilasizlar deb katta gapiradi deb munofiqlarni marazi chiqib ketgan kimni aytgani bo'ldi o'sha hojatxonaga borishga qo'rqib o'tirilgan vaqt bir yil ikki yil ichida o'tib ketdi va yaqin kelajakda musulmonlar makkani ham fath qildi fathoni qori degandek olloh rum bilan forsni ham fath qildi nasrolloh qorib ekan demak munofiq odamgina uni uzoq ko'radi ular uni uzoq ko'radi biz esa yaqin ko'ramiz degan olloh albatta bu aslida qiyomat haqida azob haqida kelgan lekin nusratga ham tushadi shu ma'no shuning uchun olloh aytgan albatta buni sabablarni qilishga targ'ib qilib تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين أي تلقي الله أزبطا قناة allohga ki iymon keltirasizlar va rasulga ki iymon keltirasizlar va allohning yo'lida molinglar va joninglar bilan jihod qilasizlar mana shu tijorat mana shu sizlarga agar bilsanglar yaxshidir shunda olloh sizlarga gunohlaringni kechiradi va ostilaridan anhorlar oqib turadigan jannatlarga ki kiritadi va pokiza e joylarga ki kiritadi mangulik jannatlarda ana shu buyuk yutuqdir va boshqa yana mukofot sizlar uni yaxshi ko'radigan narsa uki ollohdan kelgan nusrat va yaqin fath mo'minlarga ana shuni bashorat bering degan mana sizga biznes olloh aytyapti sizlarga bitta biznesni ko'rsataylikmi u biznes oxiratga ham dunyoga ham foydali biznes sizlarni alimlik azobdan qutqaradi unga nima qilishimiz kerak sarmoyamiz ollohga iymon rasuliga iymon va uning yo'lida jihod moliyu jonimizni shunga tikamiz foyda nima bilsang mana shu senga yaxshi deyapti dunyo oxiratingga endi in yaxshiligini tushuntiradi oxiratimizga yaxshiligi birinchi darajada de mana shu mana oxiratimizni o'ylab bu tijoratga biz sarmoya ekanmiz ya'ni joni yo'q molimizni oxiratimiz uchun uki gunohlarimiz kechiriladi ostidan anhorlar oqib turadigan pokiza joylar jannatlarga kiritadi va buyuk yutuq shu aslida lekin gurush tagida kurmay ko'karadi degandek oxirat tagida dunyomiz ham ko'karadi shuning uchun aytyaptiki boshqa yana mukofot bor bu tijoratni foydasidan uki boshqa sizlar yaxshi ko'rgan narsa ollohdan keladigan nusrat va tezda fath dunyoda bu ya'ni mo'minlarga mana shuni bashorat bering degan biznes biznes deysan investitsiya deysan eksport import deysan mana senga biznes avvalo oxirat uchun bu keyin cho'ntagida dunyomiz ham buni olloh fathun bu biznesni mukofoti natijasini sahobalarda ko'r oxiratlari qanday obod bo'ldi va shuni asosida dunyolari ham qanday obod bo'ldi o'n oltinchi qurbat sabablaridan ko'rinishlaridan agar senga dunyoda podshohlarga qurbat bilan malikul muluk ollohga qurbat o'rtasini ixtiyor qilish taklif qilinsa albatta allohga qurbat darajasini ixtiyor qil dunyodagi mansab podshohga yaqinlik martabasini ixtiyor qilma bugun zolimlar nima uchun musulmonlarga zulm qiladi zolimlar deganda men mana u askarlarni nazarda tutyapman mirshablarni nazarda tutyapman chunki ular har qachon bitta musulmonga zulm qilsa shuncha uni pagoni ko'tariladi qancha ko'p musulmonni qamasa tuhmat qilib unga un, og'ir jazolarni qo'llasa sudyasimi prokurorimi mi, mi, mirshabimi xavfsizlik xodimimi hammasi shuncha uni pagoni ko'tariladi tepadagilarga shuncha yaqinlashadi muqarrabbinga aylanadi ularga bu ollohni qaribligini tanimagan odam mana shunaqa bo'ladi podshohga qarib bo'lgisi keladi u mo'min odam esa bunaqa bo'lmaydi ollohga qarib bo'lishni istaydi u bunga bitta misol fir'avn sehrgarlarni olib kelgan muso alayhissalomga urushtirish uchun ya'ni ma'naviy jang o'shanda sehrgarlar aytadi biz g'alaba qilsak nima bor bizga u aytadiki mukarrabin. sizlar muqarrabinlardan bo'lasizlar deydi kimga muqarrabinlardan firavnga muqarrabinlardan dunyo muqarrabligi yaqinligi ya'ni bu podshohga yaqinlardan endi o'sha bahs bo'ldi muso alayhissalom bilan sehrgarlar o'rtasida sehrgarlar oxiri iymon keltirdi ular tushunib yetdi qarib zot olloh ekanligini unga muqarrab bo'lish kerakligini firavn ana shu unga katta pagon taklif qilib turgan bo'lsa ham feravnga ergashishdan bosh tortishdi muqarrabin ollohga muqarrabin bo'lishlikni istashdi va bo'ldiyam alhamdulillah mo'min odam mana shunaqa bo'ladi deyapmiz ollohga muqarrab bo'lish uchun dunyodagi har qanaqangi muqarrabligi podshohga pagonadan voz kecha oladi unga hech narsa emas kattagina bir martabani taklif qilgan mana shu yerda firavn o'sha sehrgarlarga menga muqarrablardan bo'lasizlar degan ammo ular ollohga muqarrab bo'lish mo'min odam mana shunaqa bo'lishi kerak har qanday mansabdan katta bir yaqinlik podshohga yaqin mansab bo'lsa ham voz kecha oladi unga qiyin emas o'n yettinchi qurbat ko'rinishi agar biror ishda unutsang ollohga yaqinlik qurbat hosil qilishni endi undanda yaxshi qurbatga harakat qil bu shaytonni burnini yerga shiqash bo'ladi ya'ni masalan shayton senga bir narsani unuttirdi yoki dangasalik qilib ibodatni tark qildirtirdi o'sha paytda endi esingga kelsa yoki g'ayrating qaytsa avvalgidan ikki barobar ko'p ibodat qil chunki qolib ketganing o'rnini to'ldirib yana oldinga yurgan bo'lasan shunda alloh ajili qur'onda mana shuni la şey in, aytgan biror narsani ertaga qilaman deb aniq aytmang illom agar inshoolloh desangiz ayting va unutsangiz robbingizni zikr qilingda aytingki endi shoyaod robbim meni bundanda yaqin rushtga hidoyat qilsa mana qarang bir narsani demak xato qilib qo'ysangiz yoki unutib tark qilib qo'ysangiz endi vazifa nima ekan bundanda zo'rini qilishingiz uni o'zinigina qilib qo'yishingiz emas chunki qolib ketasiz uni o'zinigina qilsangiz masalan tasavvur qiling bugun ishga chiqmadiz buni o'rnini to'ldirish ertaga ishga chiqib qo'yish bilan bo'ladimi endi yo'q buni o'rnini to'ldirish ertaga ishga chiqib o'sha ertani ishi bilan bu kechani ishini ham bitta qilib qilish bilan bo'ladi bu shunda endi to'lgan bo'ladi xolos endi undanda o'tib ketishni işte, istasangiz ertaga ishga chiqqaningizda kechani ishini va o'sha bugunni ishini va ertani ham ishini qilasiz uch kunni ishini qilasiz bir kunda ana shunda siz o'tib ketasiz avval qolib ketgan bo'lsangiz oxirat sari amalda ham xuddi shunaqa deyapman bugun bir ishni işte, amalni qilmadingiz bir zikringizni unutdigizmi bir sadaqangiz bordi bermadingizmi bir, bir ibodatingiz boredi tark qildizmi va oh, hokazo siz endi ertaga kelib shuni qilib bersangiz u endi to'ldi xolos o'zib ketish uchun ertaga kelib o'sha ertani keyin uni ertasini va uni keyingi avvalgi kunini kechasini uch kunini birdan qilishingiz kerak ana yani shunda bu to'lgan bo'ladi va o'tib ketgan bo'lasiz ya'ni ana yani shu aqroba min avval unutganingdanda aqrob qurbat hosil qilishing degani o'n sakkizinchi qurbat nasibasi ko'rinishi allohni azobi qaribligini his qilib turish olloh oyatda aytgan u kunda biz sizlarni ya'ni qarib yaqin azobdan ogohlantirdik kishi qo'l taqdim qilgan narsasiga qaraydi afsus qiladi ertaga degan yuqorida tushuntirdik buni ollohni azobi qaribligini hali besh milliard yil bor hali bo'lmaydi deb o'ylamang bir lahzada olloh azobini jo'natishligi mumkin o'n sakkizinchi nasiba insonda qurbat ko'rinishlaridan buni <laughs> o'qidik o'n to'qqizinchisi ekan o'n to'qqizinchi qurbat ko'rinishi ajaling qaribligini his qil ajaling qaribligi nima degani bu ajaling yaqin o'zimizda shu lug'atni qarang qarib qolidi degan gap nima degani shu yaqinlashib qopidi degani qarib degan so'zdan kelib chiqqan mana shu ham qarib qopibdi degani ya'ni oz qolidi degani va qarib qolmasang ham oz qolgan bo'lishi mumkin shuni qancha yoshlar ham qarib qolmay turib ham o'lib ketyapti shuning uchun olloh aalla qur'onda doim ajalni qarib deydi masalan aytadi odamlarni azob kelishidan ogohlantiring ularga azob kelgan paytda o'shanda zolimlar aytadiki ey robbimiz bizni ajalimizni yana ozginaga kechiktir deydilar da'vatingga ijobat qilamiz payg'ambarlarga ergashamiz deydilar olloh ularga aytadiki sizlar hech zavol topmaymiz deb qasam ichmasmidinglar avval biz dunyo turguncha turamiz biz mangumiz hali o'lmaymiz demasmiding deydi ko'ryapsizmi olloh mana shu yerda ajalni qariyb deyapti ajal yaqin bilmaysiz qachon kelishligini va uzoq bo'lgan taqdirda ham kelgan paytda shuni bilingki yana ozgina kechiktir deysiz amal qilib olay deysiz bugun mana shu narsa insonga doim tushida ko'rsatilnadi ko'pincha odamlar har ikki kunda bir tushlarini aytib savol beryapti tushimda ko'ryapman o'layotgan ekanman yana ozginaga muhlat ber deyayotgan ekanman qo'rqib uyg'onib ketyapman deydi nimadan mana shu narsa amal qil degani ajaling yaqin degani mayli ehtimol yetmish yil yasharsan lekin baribir yaqin agar shuni bilginki ming yil yashasang ham keyin agar amalda beparvo bo'lgan bo'lsang o'layotgan paytda yana ozgina kechiktir deysan yani ana shu e'tibordan ajaling yaqin degani yuqoridagi oyat mana zolimlar haqida kelgan bo'lsa kofirlar haqida ya'ni ular ajalimizni ozgina kechiktir deb qolishi mo'minlar haqida ham xuddi shunday de, deyishligi kelgan mana aytadi yaain amanu munofiqqun surasida to'qqizinchi oyatda ey iymon keltirganlar deb gapni boshlaydi demak gap kim haqida mo'minlar haqida keyin o'ninchi oyatiga qarang munofiqun surasini biz sizlarga rizq qilib bergan narsalarda nafaqa qilinglar biriglarga o'lim kelishidan avval o'shanda keyin u aytadi ey robbim meni ozgina yaqin muddatga yana kechiktir ajalimni deydi sadaqa qilib olay solihlardan bo'lib olay deydi olloh biror jonga ajali kelganidan kechiktirmaydi degan qilayotgan amalinglardan xabar bor demak mo'minga ham xuddi shu gap aytilyapti kofirga ham xuddi shu gap aytilyapti ajaling yaqin o'layotganingda afsus qilasan yigirmanchi qariblik ko'rinishlaridan qurbat ko'rinishlaridan yaqiningda bo'layotgan ishlardan ibrat ol yaqin qo'shning bitta qo'shningni boshiga ke balo keldi bir yaqiningni ajali yetib o'ldi avtohalokat bilan o'libdi masalan boshiga bir narsa tushib ketib o'ldi yaqin davlating yaqin qo'shni davlatingda urush bo'lib yotibdi yaqin qo'shni davlatingga kofir bosib kirdi menga shunaqa bo'lmaydi deb o'tiraverma atrofdan seni urab kelyapti baloyu qazo senga ham navbat kelyapti degani olloh kofir bo'lganlarga qilgan qilmishlari sabab yo o'zlariga boshiga balo kelaveradi yoki ularni hovlisiga yaqin joyga tushadi deydi to ollohni amri kelguncha va'dasi kelgancha shunaqa bo'laveradi gap kofirlar haqida ketyapti lekin hammaga bu ibrat umumiy ollohni balosi yo o'zingga ekan yo yaqin qo'shningga kelar ekan ana shundan ibrat olish kerak ekan yigirma birinchi qurbat ko'rinishlaridan qiyomat soatini qariyb deb bil ui o'tdik deydi qayerdan bilasan ehtimol qiyomat soatida qarib tur deydi o'n uch milliard yil hali dunyo turadi quyosh hali yetti milliard yil nur sochadi dema olloh biladi uni yigirma ikkinchi qurbat ko'rinishlaridan odamlarni qaribi bilan baydini o'lchab muomala qil hammani o'zingga yaqin deb o'ylama hammaga aldanib ishonuvchan bo'ladiku ba'zi odamlar birdan yaqinim deb oladi ba'zi odamlar bor hammani o'zidan uzoq deb o'ylaydi hammani o'ziga uzoq qiladi ollohni qonuni odamzodni odamzodga mo'minga xususan ya'ni qaribi bor baidi bor ana shunga qarab muomala qilishing kerak masalan kofir bizdan bayit bilamiz lekin o'sha baytni ham abadi bor aqrobi bor hammang bitta kofirsan menga hech qaysi qaysin menga farqing yo'q deyilmaydi kofir bilan muomala qilish madaniyati ham bor kofirni aqrobi bor yaqinrog'i bizga abadi adi uzoqrog'i bor bu muomala siyosati deyiladi ko'pincha ichimizdagi g'uluv ahli ana shuni tushunmaydi hammani bitta tog'arga solib muomila qiladi keyin o'zini boshi bag'odan chiqmay yotadi buni haqlik uchun balo kelyapti deb o'ylaydi holbuki bu odam muomilyat siyosatini bilmayapti aqrob abad dushmanni siyosatini tushunmayapti inson kofir bo'lsa ham dushmaning ya'ni sendan uzoq bo'lsa ham o'shani uzoqrog'i yaqinrog'i borligiga dalil olloh qur'onda aytadi qarang iymon keltirganlarga odamlarning eng dushmani ashaddiy dushmani yahudiylar <imun> va mushriklar ekanligini topasan deydi aba bulad demak eng uzoq odamlar bizdan hindular yahudlar xitoyliklar yani, vaka mushrik va yahudlar eng uzoq dushman bizga ya'ni eng bizdan uzoq odamlar ashaddiy dushman endi iymon keltirganlarga eng muhabbati aqrobi deyapti o'zini de nasoro degan odamlar ekanini topasan deyapti nasoro bizga aqrob ekan endi qarangki nasoroni olloh bizga aqrob deyapti bo'lmasam kofir nasroniy ham yahudiyga o'xshagan kofir mushukka o'xshagan kofir u ham lekin o'sha kofirni ham aytyapmiz abadi bor ekan aqrobi bor ekan bugun ichimizda mana shu g'ulu ahliga nima bo'lgan bu islomni ichidagi jamoatlarni aqrobi bilan abadini farqlab muomala qilmaydi hamani bitta tog'riga soladi hammasi bitta qilib unga kofir deydi men hammangdan bariman deb qo'yadi o'zicha hech kim bilan murosa shu ular ahmoqlik bu islomdan tashqaridagi dushmanlarni olloh saflayapti saralayapti u aqrab bu abad ashaddiy yengil deyapti islom ichidagi toifalarni sen bunga o'zingga yaqinrog'iga uzoqrog'iga qarab siyosat qilishing kerak u kofir deb o'ylasang ham kofir bo'lmaydi ham keyin ko'pincha islom ichidagi toifalar bu ana shuning uchun masalan ahli sunna ulamolar aytishadiki e'tiqod masalalarida allohni ismi sifatlari masalalarida ahli sunnaga eng yaqin jamoat ashariylar matrudiylar bu yerda qancha chunki boshqa jahmiylar kullobiylar kullomo'tiziy va hokazo qancha toifalar bor shu e'tiqod ollohni ismi sifatlari masalalarida hamya'ni ammo ba'zi johillar keladida hammasini bitta qilib jahmiylar deb gapiradi ashariylarni jahmiylar deydi ba'zi johillar axir ashariylar umri bo'yi jahmiylarga kurashib o'tgan ulamolar ashariy ulamolar qanday qilib ularni kelib jahmiylar deysan endi ha to'g'ri ba'zi masalalarda Ahl ahli sunnaga xilofi bor ularni ashariylarni matrudiylarni shuning uchun ular o'zini ahli sunnamiz biz deydi aslida ahli sunna o'z nomidan sunnatdagi gapni gapirgan odamlar lekin ba'zi masalalarda chiqadi to'g'ri ashariylar ahli sunnadan xosatan ism sifat masalalarida ammo bu ularni ahli sunnadan to'liq chiqarib yubormaydi jahmiy safiga solib qo'ymaysan uni mo'tazili safiga yoki shuningdek olloh qur'onda munofiqlar haqida nima deydi qarang ular o'sha kunda iymondan ko'ra kufrga yaqin bo'ldilar deydi ko'ryapsizmi bir odam iymondan uzoqlashishi kufrga yaqinlashishi yoki kufrdan uzoqlashishi iymonga yaqinlashishi bor narsa ekan bu hozir yana aytamiz avvallarsizlar aytgan narsamizni ba'zi ichimizdagi shu g'ulu ahli johillar ularni miyasi anavi sovet zamonidagi oq ok qora televizorga o'xshaydi ok nima emish faqat oq ok bormish qora bormish ya'ni haq bormish zalolat bormish haligi oyatlar keyin bular aзaga dori bo'ladi bo'ladihaqdan keyin hammasi zalolat deydi ha to'g'ri olloh aytgan bu oyatni lekin o'sha olloh shu oyatda aytgan olloh bu oyatda ham aytyapti kufrga yaqinroq iymondan yoki bir inson dushman bo'lsa ham senga yaqinroq u eng haq narsa bitta bo'lishligiga aytilingan haqdan keyingi boshqasi zalolat degani haq keyin undan keyin haqdan chiqqandan keyin zalolat bu degani haqni darajoti bo'lmaydi degani emas bu haq uni darajatlari bor undan keyin o'sha darajatlar oxiri tugab qoladi undan keyin zalolat degan mana shung uchun rasululloh salllohu alayhi vasallam islomni bir arqonga o'xshatganlar o'xshatganlarurvatan urvatan islom bog'ishlari xuddiki mana arqon tolalaridek islomni tolalari bo'lar ekan birma bir uzilib bo'ladi bu uzilib uzilib boradi deganlar birinchisi hukm ummatdan ollohni hukmi bilan hukm qilish masalasi yo'qolib ketadi oxirgisi bo'lsa namoz deganlar namoz ham uzilsa endi islom arqonidan uzilding sen deyiladi allohni arqonini tutinglar deyilganku o'sha arqondan uzilib ketding deyiladi arqonni bitta tolasi uzilgandan bu arqon uzildi deysanmi yo'q ha to'g'ri uzilishni boshladi lekin uzildi degani emas bu hali ichimizdagi mana shu g'ulu ahli oqdan keyin faqat qora deganlar ana shunga o'xshaydi deyapman bir odamda bitta islomni arqon tolasini arqon tolasidan bittasi uzilganini ko'rib bo'ldi bu odam islomdan chiqdi deydi navoqiz yani, islomni ko'tarib keladi bir birh kitobchasini mana uchga tushdi to'rtga tushdi deb hukm qo'yishni boshlaydi ana shu aytayapman axir rang barang har xil ranglar bor tabiatda bu, bu ko'r ular oqni ko'radi qorani ko'radi faqat alloh oyatda aytyapti bir odam mana kufrga yaqinlashishi iymondan chiqib sekin kufrga o'ta boshlashi bor ekan ha lekin kofir bo'ldi degani emas aqrob deyapti kufrga iymondan ko'ra kufrga yaqinlashdi deyapti lekin chiqib ketdi demayapti qarang ba'zida aksi bo'ladi bir odam kufrdan chiqib iymonga bo'ladi bular kelib hammasini bitta sofga soladi kofir bo'lding deydi haddan oshish bularda shu darajada bo'larkanki bularni ba'zilarida eshityapsiz bir olimlar haqida yaxshi gumonda bo'lar ekan ular keyin ha u olim mana shu gapni gapirdi desangiz unga haligi jig'ildoniga yoqmaydigan gapni ha unda o'sha <muchos> olim ham kofir bo'libdi deydi oddiygina qilib bir inson bitta gapni gapirgan bilan kofir bo'lib ketaveadi ularni nazda shunaqa ular ko'pincha mana hadislarni hujjat qiladi rasululloh aytganlar bir gapni gapiradi inson jahannami tubiga yiqiladi deganlar u o'z nomidan jahannam haqida gapirilyapti seni hukm qo'yishing haqida gapirilgani yo'q u u ollohni hukm qo'yishi jahannam sen hukm qo'yish dunyoviy hukm qo'yishga u uh, hadisni olib haqqing yo'q bitta odamga bitta gap bilan jahannam tubiga tiqib yuborishga uni bu allohni haqqi u maqsad aytmoqchimizki qariyb baytni siyosatini bilishlik kerak yigirma uchinchi qurbat ko'rinishlaridan qariblik nasibalaridan biri inson jihoddan qochishi uni ajalini uzoqlashtirmaydi yoki jihod qilishligi ajalini yaqinlashtirmaydi mana shu narsani tushunish kerak olloh oyatda aytgan bir insonlar boshiga jihod bitilingandan keyin robbana ila ajalin qarib deydi ey robbimiz bizni ajalimizni yana kechiktirsang ozgina bo'lmasmidi deydi olloh oyatda aytganki ayting dunyo matohi oz oxirat yaxshidir taqvo qilgan kishiga sizlarga zarracha zulm qilinmaydi qayerda bo'lmanglar o'lim yetadi sizlarga mustahkam qal'ani ichida bo'lsanglar ham degan jihod ajalni yaqinlashtirmaydi qochish uzoqlashtirmaydi hoi aytamiz shuncha urushib urishib oiri ha o'lganlar jihoddan qochgan munofiq bo'lib ketgan o'zi qanchasi ungacha yigirma to'rtinchi nasiba odamlarga yaqin bo'l allohga yaqin bo'lasan shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar rasulullohdan so'rashadi shu jahannamga harom bo'lgan odamlar kim deb jahannamga kirishga harom bo'lgan ya'ni jahannamdan uzoq olloh otda aytgandekuning ha', n ham eshitishmaydi shu darajada ollohga yaqin bandalar kim ana shular rasululloh aytganlarki ular al sahlul qorib shunday odamlarki oson yengil yumshoq yaqin odamlar deganlar yani. oson yengil yumshoq degani ya'ni kirishimlik u bilan muomala qilishingiz oson murosa qilishingiz oson urushib qolsangiz yarashishingiz oson yumshoq tabiati yengil qarib degani bo'lsa odamlardan o'zini tortmaydi ya'ni yaqin oladi o'zini odamlarga u yetib bo'lmas yulduz sanamaydi o'zini hamma unga yetishligi mumkin eshigini taqlasangiz ochadi so'rasangiz javob qaytaradi qarib odamlarga yaqin ya'ni ana shunaqa odamlar ham jannatga yaqin bo'lar ekan allohga yaqin bo'larka ammo yetib yetibo'lmas yulduz bo'lib olgan odamlar hech kim bilan ko'rishmaydi hech kim bilan gaplashmaydi unga gapirish mumkin emas hamma ham u bilan ko'rishavermaydi sen kimsan men bilan ko'rishasan deydi yetib o'lmas odam mana bunaqa odamlar odamlardan uzoq bo'lib olgan o'zini tortib ya'ni albatta besababda endi bu xavf bo'lsa mayli lekin besabab deyapmiz kibr bilan shunday qilib olgan odamlar blar ollohdan uzoq bo'ladi rasululloh salllohu alayhi vasallam shuning uchun man boshqiqlar haqida aytganlar olloh kimniki bir insonni ummati yani. yani. yani bir ishga boshliq qilsada keyin odamlarni hojati bo'la turib unga u eshigini yopib olsa odamlardan olloh undan eshigini yopadi deganda odamlar o'zini olib qochdiku boshliq bo'lib olib kibr bilan olloh undan o'zini tortadi olloh undan uzoqlashadi ya'ni yaqin bo'lsa olloh yaqin mana bu xususan shu odamlarga bosh bo'lgan odamlar bilishi kerak bo'lgan hislat bu endi bu ismdan qanday duolar qilamiz shu mavzuni qaraylik birinchi duo ابن ماجد كلادة، هاشا رضي الله عنه هدان، رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة قال كلا، اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله آجله ما علمت منه وما لم أعلم. وأعوذ بك من الشر كله عاجله آجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما أعاذ به عبدك ونبيك.

do'zaxdan panoh so'rayman va unga yaqinlashtirgan so'z va amallardan ham panoh so'rayman demak jannat va unga yaqinlashtiradigan so'z amallarni so'rang do'zax va unga yaqinlashtiradigan so'z amallardan panoh so'rang ikkinchi zikr imom ahmadda kelgan nabiy sallallohu alayhi vasallamning duolarida ولا ولا مقرب لما لما باعدت مباعد قربت بك من شر ما وشر ما وشر bu mavzuiz tegishli qismini tarjimasini aytaman ollohim sen uzoq qilgan narsani muqarrib yaqin qiluvchi yo'q sen qarib qilgan narsani yaqin qilgan narsani mubaid uzoq qiluvchi yo'q deb ollohga duo qilganlar uchinchisi imom muslimda kelgan duo

unga uni mag'firat va zakot poklik qilgin va qurbat qurbat o'zingga uni qiyomat kuni yaqinlashtiradigan ibodat qilgin yaqinlik sababi qilgin deganlar endi buni biz shunday deb duo qilishimiz mumkinmi mü biz ham mumkin masalan inson g'azabi kelib ba'zan farzandini qarg'aydi hao'l deydi masalan qarg'ab ana shunda inson allohga duo qilishi kerakki eyoh alloh men ham bir bandaman hatto payg'ambaring aytgan men bandaman g'azab qilaman g'azab kelib kimni qarg'asam mana shunaqa qilib bu qarg'ishimni unga urdirma aksincha bu qarg'ishimni unga qurbat qil ya'ni o'zingga yaqinlashtiradigan bir <laughs> amalga aylantir qarg'ishimni deb duo qilish kerak yana imom termiziyda keladi to'rtinchi biri duo bu anasi raziyalohu anudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytar ekan Miskinen, wa miskinen, wa yawm al miskin qilib meni yashat miskin qilib o'ldir miskinlar jamoatida qiyomat kunida tiriltir keyin oysha onamiz aytganlar nega ya rasululloh rasululloh aytganlarki ular chunki jannatga boylardan 40 yil avval kiradi deganlar ey oysha miskinni rad qilma yarimta xurmo bilan bo'lsa bu ham ey oyisha miskinlarni yaxshi ko'r va ularni o'zingga yaqin qil chunki qiyomat kunida ularni o'ziga yaqin ya qiladi deganlar shuninguchun ham demak allohga yaqin bo'lishni istasangiz miskin bo'lishni so'rang shuning uchun hozir bu yerda bi duoni aytyapmiz qiyomat kunida allohga yaqin bo'lish miskinlik bilan bo'lar ekan boylikka qiziqmang boylikni so'ramang ham kimdir aytishligi mumkin axir rasululloh sallallohu alayhi vasallam boylik so'raganlarku ba'zian masalan a'nisvak meni o'z fazling bilan boshqa o'zingdan boshqadan behojat qilib boy qil deganlar bu birovga qaram bo'lmaydigan darajadagi boylikni so'rash

allohim men sendan yaxshiliklarni qilishligni munkarlarni tak qilishligini miskinlarni yaxshi ko'rishligini so'rayman va menga mag'firat qilishing rahm qilishingni so'rayman bir qavmga fitnani istasang fitnalamagan holda meni vafot ettirishingni so'rayman alloh men seni muhabbatingni va seni yaxshi ko'rgan kishilarning muhabbatini so'rayman va sening muhabbatingga yaqinlashtiradigan amallarning muhabbatini so'rayman mana allohi muhabbatiga yaqinlashtiradigan amallarni so'rang oltinchi zikr toboronida keladi sahobiy abu nahiyla roziyallohu anhudan u kishiga bir o'q otilingan shunda u kishiga uni sug'ur deyilganda u kishi aytgan ekanlar ollohiollohim og'riqni noqis qil ajrni noqis qilma deganlar keyin u kishiga duo qiling deyilganda aytgan ekanlar vajal ummi min allohim meni muqarrabinlardan qilgin onamni esa xuriinlardan qilgin deb duo qilganlar <laughs> maqsad mana shuda yerda kishi o'zlarini muqarrabinlardan qilinishini so'raganlar o'shanga harakat qilib jihodda jarohatlansalar yuqoridagi duoni qildilar og'riqni kamaytir ajrni kamaytirma deb endi onalarni xuruinlardan qilgin deb so'ralganligi xuraini bilamiz asli u jannatdagi ayollar lekin o'shalardan ham yuqori bir martabaga qo'ygin degani va shunday bo'ladi o'zi jannatga kirgan mo'min ayollar endi bu ism bilan nomlanish mavzusiga qarasak tarixda salaf solihlarda abdulqarib ismli biror kishini topolmadim men hozirgi zamonda ba'zi arab diyorlarda bunaqangi nom tarqalgan abdul qarib ismini qo'yish bu ollohni ismi aksar ulamolar bunga ittifoq qilgan shuning uchun bu ismni qo'yishlik va odamlar ichida tiriltirishlik kerak abdul abdulq'arib degan ismni shuningdek qurbon ismini qo'yish ham joiz biz odamlarda bor qurbon nima degani olloh yo'lida qurbon bo'ladigan banda bo'lsin degani ya'ni olloh yo'lida shahid bo'ladigan banda ehtimol bu qurbon ismlik odamlarni ko'pchilig o'zini ismini tushunmaydi ham ma'nosi nimaligini qurbon bo'laman desa ko'pchilik anavi ma'shuqasiga qurbon bo'laman degan gapni tushunadi aslida qurbon degan ism shu olloh yo'lida qurbon bo'lsin degan ma'nodan kelib chiqqan ana shu bilan bu qorib ismiga tegishli ma'nolarni o'rgandik qisqacha alhamdulillah Şimdi inşallah kingi derste El-Mubin ismeden mazlum devam ettirelim. Subhanakallah ve bihamdik. La ilahe illa enne ve estağfirullah ve Allah'a